Abdulla Qodiriy, Mihrobdan chayon. Xudoyorxon va munshilari hayotidan tarixiy roman. Romanning mavzui to'g'risida. Turkiston feodallarining keyingi vakili bo'lgan Xudoyorxonning o'z xohishi yo'lida dehqon ommasi va mayda hunarmand kasb sinfini qurbon qilishi, mamlakat xotin-qizlarini istagancha tasarruf etishi, bunga qarshi kelguvchilar tilasa kim bo'lmasin rahimsiz jazo berishi romanning mavzuidir. Xudoyorxonning bu yo'ldagi birinchi istinodgohi bo'lgan ulamolar, ularning ichki tashqi ahvoli, axloqi, madrasa va oila hayoti, ulamoda insoniy his bitganligi va qolgani ham xabosat pardasi ostida sezilmas darajaga yetganligi mundarija sig'dirgan qadar bayon qilinadir. Xabosat bu nopoklik. Bular romanning nomarg'ub manfiy qahramonlari. Ikkinchi tarafda mazkur qora kuchlarga qarshi tuban sinf kambag'allar, ularning xonlik tuzilishiga, qora kuch ulamo alayhiga chiqishi, mehnatkash kambag'allarning axloqi, sajiyasi, oilasi, turmushi va bir-biriga aloqasi, samimiyati. Albatta, men so'ng'i marg'ub qahramonlarni o'zbek tarixining xazmi ko'targan qadar o'z holicha olishga tirishdim. Ularning xon va ulamoga qarshi isyoni tabiiy va shar'iydir. Chunki shundan ortig'i soxta bo'lishi ustiga kitobning qadrini ham tushurur edi. Shu ikki sinf kurashini tasvir qilish vositasida xon harami, xotinlari, qirq qizlar, tarixiy va etnografiy lavhalar, o'zbek hayoti, qiziqchiligi, tanqidchiligi, o'zbek xotin-qizlari orasidagi iste'dod, shoiralar, azgiyachilik va boshqa yana ko'p nuqtalarni qamrab olindi. Romanda yana bundan boshqa bir ko'p jihatlar bor. Ularni bu yerda sanab o'ltirish hojat emas. Ular muhtaram o'quvchining nazaridan qochib qutilmas. Abdulla Qodiriy, Julqumboy, Toshkent, 1928 yil, 5-fevral. Birinchi kasseta, birinchi yo'l. Agar Farhodning shuirin bo'lsa majnunlarning laylosi, nasib bo'lmuş menga gulshan aro, gullarning ranosi. Mirzo. Agar or etsalayli haqlidir qaysning jununidin, ne baxt rano xaridoring talab ahlining mirzosi. Rano. Ranoning egasi. Solih Maxtum bu kun odatdan tashqari yeshilib ketdi. Masjiddan chiqib to'g'ri qassobning oldiga bordi. Bir tangalik go'sht, 8 pullik piyoz olib hovlisiga keldi. Maktabda husnixat mashq qilib o'tirguvchi bolalar ichidan ikkitasini gulzorni supurib, suv sepishga buyurdi va o'zi go'shtni ko'tarib ichkariga kirdi. Nigoroyim hozirgina qizlarni ozod qo'yib, ko'krak bolasini bag'riga olgan edi. Rano xavli yuzida ikkita ukasining o'rtasiga tushib, ularning loy o'yiniga ishtirok etar, yer supurib yotgan soch o'rimlarining tuproqqa bellashganidan xabarsiz edi. Go'sht ko'tarib yo'lakdan kirgan Solih Maxtumning ko'zi Ranoning shu holiga tushdi. "Balla Rano, ana jinnilik," dedi Maxtum. "Atlas ko'ylak senga xayf, senga bo'zdan boshqasi albatta xayf." Rano o'rnidan turdi. Dadasidan uyalib, loyliq qo'llarini orqasiga yashirdi. "Uyat emasmi? Yuv qo'lingni, yuv. Ukalaringni bola desam, sen ulardan ham oshib tushasan." Rano yugurib ariqqa ketdi. Nigor oyim o'tirgan joydan Ranoning aqli tushsin deb kulib qo'ydi. Solih Maxtum hanuz Ranodan qoyib kelar edi. "Ishing bo'lmasa, kitob o'qi. Husnixat ol. Sen kulolning qizi emassan-ku." Solih Maxtum go'shtni Nigor oyimning yoniga qo'yib, o'zi zina bilan ayvonga chiqdi. Maxtum tomonidan Ranoning tergalishi Nigor oyimni uncha mashg'ul etmadi.
Ammo hozir uning ko'ngliga kelgan masala erining chiqim vajiga favqulodda yeshilib ketishi edi. To'g'ri, Nigor oyimning oshxonasiga shuningdek bir necha choraklab go'shtlar ko'p kelardi. Faqat eri tomonidan emas. Solih Maxtumning jo'martligi ko'pincha 20 paysa etdan narg'a oshmas. Shunda ham bolalardan mumayroq ozodlik kelib qolsa yoki panchshanbalik kutgandan ortiqroq tushsa. Paysa bu taxminan 50 gram. Shuning uchun Nigor oyim bu jo'martlik haqini eriga berolmadi. Go'shtni ko'proq olibsizmi? Anvar buyurganmidi? Deb so'radi. Yo'q, dedi Maxtum sallasini qoziqqa ilayla. Bir mant qilaylik dedim. Mant yeganimizga ko'p bo'ldi vallohi alam. Rano yuvinib keldi. Dadasiga uyat aralash bir qarab oldida Nigor oyimning yoniga o'ltirdi va onasining bag'rida emib yotgan chaqaloqning kichkina mimit qo'llarini suyib o'pdi. Solih Maxtum yeshinib kelib, ona bolaning ustida to'xtadi. Sen mundan keyin kichkina bo'lmaysan qizim, Rano, dedi Maxtum nasihatomuz. Shu ukalaring bilan qilib o'tirgan ishingni kishi ko'rsa nima deydi? Inshaalloh uy egasi bo'lishga yaqinlashib qolding. Endi tosh tarozini ham shunga qarab qo'yishing kerak, qizim. Rano qizarinib onasiga qaradi. Yana mimit qo'lni o'pishga mashg'ul bo'ldi. Ranoni egasiga topshirmaguningizcha, dedi Nigor oyim. Quyulmaydirganga o'xshaydir. Bu so'zdan Rano uyalib, boshini chaqaloqning bag'riga tiqib oldi. Solih Maxtum kulimsigan ko'yi dahlizga yurib bordi va oyog'ini kafshiga uzatdi. Tur, yotma Rano, dedi dahlizdan. Go'shtni onangga to'g'rab ber, piyozni art. Anvar aking ham kelib qolar. Taom asrga tayyor bo'lsin. Rano dadasini uzoqlatib boshini ko'tardi. Onasiga o'pga aralash kulib qaradi. Uning bu qarashidan onasining boyag'i so'ziga qarshi rizosizlik anglashilmas, balki shodlik ma'nolari o'qilur edi. Darhaqiqat, er va xotin oralarida o'tgan ikki kalima so'z shu oila gulshanida o'sgan Ranoning istiqbolini ochiq belgilar edi. Nigor oyim, Ranoni egasiga topshirmaguningizcha deb garchi bir muncha qo'polroq ta'bir bilan bo'lsa ham, Ranoning egasi borligini so'zlar, Rano ersa egasining kim ekanligini yaxshi bilgani va uni qanot qoqib qarshi olgani uchun jodu ko'zida rizosizlik emas, surur ma'nolari o'ynatar edi. Dadasining Anvar aking ham kelib qolar, taoming asrga tayyor bo'lsin jumlasi Ranoga yana ochiq, yana ravshan ta'minot berar edi. Amir Umarxonning kanisi. Solih Maxtum 1230-1290 hijriy yillarda Xoqandi Firdavs monandida yashagan bir muallim va imom, o'z zamonasining istilohi bilan aytganda maktabdor domladir. Istiloh bu atama. Solih Maxtum sinfi jihatdan ulamo oilasiga mansub bo'lib, bobosi Olimxon va Umarxon davrlarida muftilik, qozilik mansablarida xizmat qilgan. Otasi esa Qo'qonning madali, Muhammadali xon madrasasida necha yillar mudarris bo'lgandir. Olimxon Norbutabiy o'g'li 1798-1811 yillarda Qo'qon xoni bo'lgan. Umarxon Olimxonning ukasi 1811-1822 yillarda Qo'qon xoni bo'lgan. Madalixon, ya'ni Muhammadalixon Umarxon o'g'li 1822-1842 yillarda Qo'qon xoni bo'lgan. Qisqasi, Maxtumning ota-bobolari xonlar qoshida mumtoz va xalq nazarida sharaflik va muhtaram mavqeini ushlab kelganlar. Biroq bu mumtoz silsila bizning Maxtumgacha yetib kelalmay, Madalixonning qatli bilan birga kesilgan. Buning mojarosi esa quyidagichadir.
Turkiston xonligi tarixidan xabardor kishilarga ma'lumdir kim, Amir Umarxon oxir umrida o'z saroyidagi yosh kanizaklardan biriga muhabbat qo'yadir. Kaniz yosh bo'lganligi va balog'atga yetmaganligi uchun uni nikohiga ololmay vaqt kutadir. Shu kutib yurish yillarida Umarxon murodiga yetolmay vafot qiladir. Taxtga o'g'li Madalixon minadir. Oradan bir necha yillar o'tib, boyag'i kaniz qiz balog'atga erishadir va bir husniga 10 husn qo'shilib, otaning bolasi bo'lgan Madalixonni ham o'ziga oshiq qiladir. O'z saroyida o'sgan bu qizni yosh xon hamisha ko'z o'ngida yuritsa ham, biroq tarixning bizga xabar berishiga qaraganda, Madalixon shu qizning dardida necha yillar yonadir. Chunki ulamolar bu go'zalni Madaliga ona maqomida hisoblab, nima uchundir xonning orzusiga ko'ndalang keladirlar. Otangiz agar chandi kanizni o'z nikohlariga olmagan bo'lsalar ham, lekin balog'atga erishgach olarman deb niyat qilganlar. Binobarin bu kaniz sizga ona maqomida, shariat ruxsat bermaydir, deydirlar. Madalixon bu fatvodan keyin dardini ichiga yutishga majbur bo'lib, ammo ikkinchi tarafdan o'zining orzusiga qarshi borgan ulamoni sekin-sekin ilmiy ishlardan olib, ular o'rniga yangilarini qo'ya boshlaydir. O'z orzusiga zamin hozirlagach, bir necha yilni o'tkazib, yana ulamoga shu to'g'rida fatvo so'rab murojaat qiladir. Tabii, yaqindagina og'zi oshqa yetgan yangi ulamolar o'z valiyi ne'matlari bo'lgan Madalixonga xiyonat qilmaydirlarda. Ba nazdi mujtahidini kirom asli e'tibor aqdi shar'idir. Ya'ni hurmatga loyiq din allomalarining nazaricha asosiy e'tibor shariat qonunlariga qaratilishi kerak. Otangiz marhum nikohlanaman deb aytgan bo'lsalar ham, nikohlandim deb aytmaganlar. Bas. Amir al-Mu'minin mazkurani xud nafslariga, ya'ni o'z nafsiga aqdi shar'iy, ya'ni shar'iy nikoh qilsalar joiz va durustdir. Vallohu a'lam bis-savob deb fatvonomani Binni Mufti marhum, Binni Mudarris marhum, Binni Xoqandiy marhum, Muhri bahaybatlari bilan qalashtirib beradilar va Madalixon to'y va tomoshalar bilan murod maqsadiga yetadir. Kimlarning vositasi bilandir mazkura go'zal kanizning ta'rifi Buxoro amiri Amir Bahodir xonga yetib, u ham ilgaridan haligi kanizga g'oyibona oshiq bo'lgan edi. Amir Bahodir bu 1826-1860 yillarda xonlik qilgan Nasrulloh xon nazariga aytiluvchi laqab. Ammo qaysi yo'l bilan bo'lsa ham shu kanizni qo'lga kiritish fikrida bosh og'ritib nos chekib yurgan Bahodir xon qulog'iga bu xabari jon so'z yetib, dumog'idan dud chiqadir. Va darhol Buxoroning zabardast ulamo, muftiy, alam, hokazo va alo hozil qiyos peshvolarini o'z huzuriga chorlab, darg'azab voqeani so'zlaydir va ulardan darhol bir fatvoyi bahaybatni talab qilganida ulamoyi kirom ham daron botahorat, betahorat masalani eshitar eshitmas fatvo yozadirlar kim bir jamoa mu'minlarga amir bo'lgan zotning vazifai shar'iysi shuldir kim islomda ustuvor turg'ay ahkomi islomni kamokon ijro qilg'ay. Ahkomi islom bu islom hukmlari va qonunlari. Kamokon so'zi bekamu ko'st ma'nosida. Har bir amir kim arkon islomdan zarracha yuz o'girsa, ul kim arsa jamoi islom ustiga amir emas, sharirdir. Arkoni islom bu islom rukunlari, asoslari. Sharir yomonlik qiluvchi, zarar kunanda ma'nosida. Nauzan billah kim
Farg'ona va Turkiston mamlakatining al-hol amiri bo'lgan Muhammad Alixon volidining manquhasi, ya'ni volidai ayni va rizoisini o'z aqtiga olibdir. Nauzam billahi. Al-hol bu hozirgi, bugungi ma'nosida. Volid ota. Manquha nikohli xotin degani. Volidai ayni va rizoi o'z va emizgan onasini olibdir ma'nosida. Oyat va ahodisi sharifa va ba chahori mazhab va ba nazdi mujtahidini kirom va ulamoi zul ihtirom muttafaqqun alayhi kofirdir. Ba chahori mazhab sunniylik yo'nalishidagi shariatning Hanafiya, Malikiya, Shofiyya, Hanbaliya mazhablari. Zul ihtirom ihtirom egasi. Muttafaqqun bu kelishilgan ma'nosida. Kazolika o'shando murdatning qatli avvalo digar islom amirlariga va ba'daz barcha mu'minlarga farsi ayindir. Kazolika shuning uchun ma'nosida. Digar boshqa, ya'ni o'zga ma'nosida. Darvoqi xolisona bu fatvoga Amir Bahodirxon betarafona qiymat berib, din yo'lida xolis bir jihodi akbar deb jami qo'shinlar bilan Farg'ona ustiga yurish qiladir. Jihodi akbar bu ulug' yurish, urush degani. Amir Bahodirning bu xolisona jihodi Turkiston xonligi tomonidan qanday muqovamatlarga uchradi va ikki tarafdan qancha boshlar kesildi. Albatta bu to'g'rida bizning ishimiz yo'qdir. Muqovamat bu qarshilik ma'nosida. Faqat bu mojarodan bizga kerakli nuqta shundaki, natijada Madalixon shikast topdi. Ham Amiri Bahodir tomonidan qatl qilindi. Madalixonga fatvo yozib bergan Qo'qon ulamolaridan bir nechalari xat urildilar va bir nechalari qochib qutuldilar. Xat urmoq bu huquqsizlantirmoq. Amiri Bahodirxon bo'lsa Farg'ona hukumatiga o'z kishisini qo'ydi. Fathu Nusrat bilan kanizni olib Buxoroga qaytdi. Fathu Nusrat bu g'alaba ma'nosida. Maqsadga kelsak, Madalixonga fatvo yozib berishda ishtirok qilgan va Bahodir tomonidan xat urilgan ulamolarning biri shu bizning Solih Maqtumning otasi edi. Xat urilgandan so'ng ko'p yasholmadi, o'ldi va shuning bilan bu oilaning burung'i imtiyoz va sharaf ham bitdi. Chunki mundan so'ng Turkiston taxtiga o'ltirgan xonlarning hammalari deyarli Buxoro amirining himoyasida kabi edilar va Madalixonning fatvosiga ishtirok qilgan ulamolar hamisha e'tiborsiz, mardud bo'lib qoldilar. Mardud bu haydalmoq, quvilmoq ma'nosida. Maxtumning uylanishi va maktabdorligi. Solih Maxtum otasining vafotida 20 yoshlik talaba edi. Otasi marhum bo'lgandan so'ng o'zidan bir necha yosh kattaroq og'asi Marg'ilonga imom bo'lib onasi bilan ko'chib ketdi. Solih Maxtum onasi va 16 yoshlik Naima ismli singlisi bilan Qo'qonda qoldi. Biror joydan kelin bo'lmaganligidan bu oila ko'p tanglikka tushib, oxirida Solih Maxtum tahsilni tark etishga, qorin to'ydirarlik bir kasb izlashga majbur bo'ldi. Albatta, Solih Maxtum og'irroq kasbni uxta qila olmas. Imomatga bo'lsa, soqoli chiqmaganligidan yarolmas edi. Ko'p azor chekib, nihoyat qarindosh urug' va mahalla kishilarining kengashlari bilan o'z uyiga maktab ochdi. Mahalladan 5-10 ta bola yig'di va yeng shimarib maktabdorlikqa boshladi. Bir necha yil maktab rivojiga minmadi. Ya'ni bolalar 15-20 dan narig'a o'tmay, panchshanbalik arang it azobi ro'zg'orga yetib turar edi. Maxtum va oilasining shundan boshqa daromad manbalari bo'lmagani uchun har holda yana shunga qanoat qilmoqqa majbur edilar. O'g'il 20 ga, qiz 15 ga yetdimi, onalarning dardi kelin va kuyov savdosi bo'lib qoladir.
Shunga o'xshash Maxtumning onasi Mohlar oyimning kasali go'yo dard ustiga chipqon edi. Maxtumning yoshi 20 dan oshdi. Naima ham 18 ga to'ldi, ya'ni kelin ham kerak, kuyov ham. Naima to'g'risidan tashvish yo'q. Husn, odob, yumush, hammasidan ko'ngil to'q. Bek bo'lmasa bekzoda, mudarris bo'lmasa mukarrir. Mukarrir bu assistent ma'nosida. Ammo Maxtum masalasi biroz mushkulroq edi. Topish tutish ma'lum, otasidan qolgani faqat ichki tashqi xavli. Mundan boshqa hech gap. Bas. Mohlar oyim o'z tirikligida Maxtumning boshini ikki qilmasa, o'zidan so'ng uning uylana olishi amri mahol. Shuni ko'zda tutib, Mohlar oyim Maxtumning uylanishiga maskura Naimani vosita qilmoqchi bo'ldi. Ya'ni Naimani uzatib, evaziga uzatilgan joydan kelin olmoqchi edi. Qarshi quda bo'lmoq uchun qizliq va o'g'illik havlini uchratish va buning ustiga naslu nasabda tekislik, olinadirg'an kelinning silliqqina bo'lishi, ana shunday mushkulotlar orqasida 2 yil chamasi Naimaning umri sarg'ayib o'tdi. Yurt emasmi degandek yurtchilikda yurak og'rig'iga davo topilmay qolmas. Shunga o'xshash Mohlar oyimning yerasi ham nihoyat 3-chi yilda davosini topdi. Xon ordasining mutavaffo mirzolaridan bittasining madrasada o'qib yurgan o'g'li bor edi va uyida chaqit chaynab o'tirgan 16 yoshli qizchasi ham bor edi. Mutavaffo bu vafot etgan rahmatli ma'nosida. Bu oila Mohlar oyimning taklifini mal mamnuniyat qabul etdi. Mal mamnuniyat bu mamnuniyat bilan ma'nosida. Chunki o'xshatmay uchratmas degandek narigi taraf ham Mohlar oyimning bittasi edi. Sovchilar Naimani yoqtirib, Mohlar oyimning taklifini qabul qilib ketdilar. Mohlar oyim marhum Mirzoning uyiga qiz ko'rgali borib, ul ham qizi jajchigina ekan deb keldi. Kuyovlar ko'rilib, ular ham zararsiz topildilar. Shartu sharoit so'zlashildi. Ikki orada qalin palin degan gaplar yo'q. Har kim o'z ulushiga tushgan osh suvni qiladir, kelinni o'rab chirmab oladir va salom. Hay etdi, huy etdi, ikki koski to'y etdi deganlaridek har ikki to'y ham bir hafta ichida o'tdi. Naima xonim u yoqqa ketib, Nigor xonim bu yoqqa keldi. Shunday qilib Solih Maxtum xotinlik bo'ldi. Solih Maxtumning maktab ishi ham 3-chi yildan boshlab biroz jonlangan, bolalar ham 30-40 ga yetgan edilar. Solih Maxtum 30 yoshlarga borganda maktabdorligi ham yaxshigina shuhrat topadir. Shogirdlar soni 100 ga yetadir. Mehmonxona torliq qilganlikdan maktab uchun maxsus bino yopadir. Imlo, insho va husnixat mashqi uchun alohida xona ayiradir. Maxtum yolg'iz shuning bilangina qanoatlanmay, xotini Nigor xonimni ham ishga soladir. Ya'ni uning savodini tuzitib, otin bibi qiladir. 2-3 guzarning qizlari Nigor xonimning sabog'iga yig'iladirlar. Qisqasi, Maxtum maktabdorlikda yaxshi shuhrat qozonganidek, uy ro'zg'orini, yurish-turish, kiyim-solim va boshqa taraflarini ham tuzatib oladir. 40 yoshlarda mahallaga imom bo'ladir va maktabini yana ham kengaytirib, shu dahaning har bir tabaqasi ichida ustoz mulla Solih Maxtum bo'lib taniladir. Masalan, o'zida savod chiqargan kosib, savdogar, mullabachcha, madrasa talabasi va shuningdek yangi bo'g'imlarga ustozlik unvonini oladir. Hatto keyingi vaqtlarda uning shogirdlaridan xon ordasigacha borib kirganlari bordir kim, Maxtumning bu muvaffaqiyatini boshqa boblarimizda o'qursiz. Maxtumning ba'zi xislatlari. Yuqoridan o'quvchiga bir daraja anglashilgan bo'lsa kerakki, yaqin 20 yillardan beri Maxtumning kelimi shahar yoki qishloq so'rab turgan bir bekcha bo'lmasa-da, undan quyiroq, har holda shahar madrasasida darsgo'lik qilib, faqfni o'z qabziga olgan bir mudarrisning tushumidan albatta ko'p. Qabz bu tutam, changal, qo'l osti ma'nosida.
Kelimning shu yo'sin yaxshi bo'lishiga qaramasdan uning tabiatida har chand tirishilsa ham maqtab bo'lmaydigan xususiyatlar bor. Xassislikka o'xshagan holat, ta'magirlik kabi odat, ich qoralik singari harakat va amsoli. Yosh chog'ida otasi o'lib, qattiqchilikda o'sdi. Uning ba'zi yarashmagan harakatlari balki o'sha qattiqchilikning ruhga singib qolgan yomon ta'siridir. Har holda bizning mundagi vazifamiz maxtumni tahlil qilish emas, balki uning shaxsiga xiyonat va bo'xton qilishdan saqlanib, ya'ni orttirmay va kamitmay o'quvchiga butun taqdim eta bilishdir. Oyni etak bilan yashirib bo'lmaydi. Maxtumning xassislikka o'xshash holatlari albatta bor edi. Maxtum topib tutmagan yillarda bu ishni yo'qliqdan qiladir desak-da, keyingi vaqtlarda ham shu odatini tark etmagani uchun tabiatida bir muncha xassislik bor ekan deymiz. Ko'ylak ishtonining aksar 7-8 joydan yamog'i bo'ladir. 7 qishdan beri guppi, chopon yangilagani ma'lum emas. Faqat qish kelib ketgan sayin alak guppining yengi o'zgaribgina turadir va astari yil sayin yangidan yangi yamoqlar bilan boyidir. Shu guppi butun umrida birgina martaba va shunda ham maxtumdan beruxsat, ammo nigoroyimning zo'ri bilan tog'araga tushib cho'mildi. Bu kunda bo'lsa 4 yil burung'i g'usli, 7 yillik tusi, turlik-turlik yamog'i bilan 8-chi qish maxtum pochchasiga sodiqona xizmat qilish uchun bo'g'jomay ichida o'ziga kuch yig'ib yotadir. G'usl bu yuvinish ma'nosida. Mahalla kishilari maxtumning bu choponiga mol topar deb ism berganlar. Guppi kiyilib chiqilgan kun maxtumga sezdirmay mol topar savdodan qaytibdi. Hali baquvvat, ish qilib yamoqqa charchamasang, yana 10 yilingmi, mamarayim deb kulishadirlar. Qisqasi 5-6 qayta boshlatilib, qo'nchi bir qarichqa kelgan aybaki mahsi, charmi ust-ustiga uyilib, yerdan 3 enlik chamasi ko'tarilgan 2 chorak vazinlik kavish. Yoshi mahalla kishilarining ko'plariga ma'lum bo'lmagan, harchand ehtiyot qilinsa ham necha joydan popiltirig'i osilgan oq bo'z salli mahalla kishilarining ermaklaridandir. Aybaki bu mol terisidan ishlangan, sifati past charm. Bulardan boshqa hayit kunlari va to'ylardagina kiyiladirgan bir banoras to'ni, sovuq qattiqroq bo'lganda ichidan kiyadirgan adras gups ham bor. Mahalla kishilari banoras to'nni zarurat deb atagan bo'lsalar ham, adras guppiga hali nom qo'yguncha yo'qlar. Chunki buning dunyoga kelganiga faqat 4-5 yilgina bo'lgandir. Kezi kelganda maxtumning yozliq kiyimlarini ham bir sidra aytib ketaylik. Yo'lluq, qizil qalami bo'zdan yaxtak, oq bo'zdan jihak yoqali keng ko'ylak. Chunki tor bo'lsa yirtiladir. Va lozim, ya'ni ishton hamda sarpoychan kiyishga yengilcha sag'ri kavish, ammo salli qishin yozin bitta. Sag'ri bu ot terisining dum tomon qismidan tayyorlangan charm. Oila va kishilar bilan muomala. Maxtum oilasini ham kiyim kechak vajidan o'zi kabi tutar edi. Kiyim kechakdagina emas, hatto oziq-ovqat to'g'rilarida ham uning anchagina kelishimsiz qiliqlariga yo'l qilar edi. Masalan, bir oy to'lmasdan kir yuvishga ruxsat bermas. Agar nigor oyimning bir oysiz kir yuvganini ko'rib qolsa, kiyimni tog'orada churitasan deb g'ovg'a solar edi. 2 haftasiz palovni ko'rmaslar. Ozodlik oshlari albatta bundan mustasno. Ko'p ovqatlari ubra, tuppa, mastava qo'g'urma sho'rba bo'lar edi. Nigoroyimning qozoni yo'qcha, yelcha go'shtni faqat palov sharofati bilangina ko'rar edi. Lekin maxtum ba'zi narsalar bilan oshxonani yaxshigina mo'liqtirar. Masalan, shalg'am, qovoq, lavlagi. Bu to'g'rida xotini har chandrat qilsa ham qoplab shalg'am, 20-30 lab qovoq xarid qilishini qo'ymas. Shalg'am Bibi Fotimai Zuhraning duolari barakati. Qovoq bo'lsa, Hazrati Yunusning mo'jizalari deb
bahosi arzon va lekin xosiyati ko'p bo'lgan bu mablag'lar bilan oshxonani to'ldira berar edi. Mablag' bu boylik. Har hafta 1-2 martaba qovoq somsa yoptirmay qolmas, ammo yog'ni kam sol, qovoqning ta'mini buzadir deb ta'kidlashni ham unutmas edi. Uyda non yopilmaganidek bozordan ham sotib olinmas. Chunki panjshanbalik non yetib, ortib yotar. Hatto ba'zi vaqtlarda bozorga ham chiqar edi. Maxtumning o'quvchi bolalar bilan muomalasi juda yaxshi edi. Savog'ini bilmagan yoki sho'xlik qilgan bolalarni har qancha so'kib, koysa, do'q urib, davara qilsa ham urmas. Bu jihat bilan butun Qo'qon bolalarining muhabbatlarini o'ziga jalb etgan edi. Ammo ozodlik masalasida bolalardan hech kimni ham afv etmas. Boy bolasiga ozodlik lozim bo'lgan bo'lsa, albatta undirishga, kambag'al bolasidan mumkin qadar uzib olishga harakat qilar. Bolalar haftiyak, Qur'on, sofi ollayor va shunga o'xshash kitob boshlasalar, ozodlik majburiy. Maktabdan mazun bo'lganlarning ziyofat qilib maxtumga sarupo berishlari qoidada bor bo'lsa ham, lekin aksar bolalar bu to'g'rida domlani ana-mana bilan aldab ketarlar. Saxiroq otalar bu marosimni ado etib ustozni rozi qilmasalar, ammo ko'pchilik maxtumni ranjitar edilar. Mazun bu ruxsat izn olgan ma'nosida. Panjshanbalik bo'lsa maktabning asos haqqi va bulardan boshqa qulyog'a quymoq, ammaga bo'g'irsoq, yosinga yupqa degan gaplar ham bo'lar edi. Qulyo, amma, yosin bu Qur'ondagi suralar nomi. Bolalar har yili bir marta bo'riyo puli va oyiga bir necha bora supurgi puli ham to'lab turar edilar. Maxtum mumkin qadar bolalarni o'z maktabiga jalb qilishga tirishar. Ayniqsa boy va bek bolalarni o'z qo'liga olish uchun har bir chorani ko'rar edi. Masalan, boy va ayondan birining o'g'li boshqa maktabda o'qib yurgan bo'lsa, uni bolalar vositasi bilan o'z maktabiga chaqirar. Nima o'qiganini, nimalar bilganini so'rar. Bola savog'idan yaxshi javob berilmasa, sizda ayb yo'q. O'g'lim, ustozingiz biroz shundayroq odam. Xo'p, bizning maktablarga ham kelib turing. Men o'zim sizni juda do'st tutaman-da, der edi. Tabii, bolaning shu kundan boshlab o'z domlasidan ko'ngli sovur, tez kunda Maxtumning maktabiga kelib kirar edi. Ba'zi vaqt chet maktab bolalari bilan shunday muomalani ko'chalarda ham qilar va o'g'li bo'lgan boy va ashroflarga ham juda sertakalluf, xoksorona salom berib tanimasa ham ular bilan so'rashar, nechta o'g'li borligini va ularning o'qib-o'qimaganliklarini, o'qishga ixloslarini tekshirib, o'zining ta'limida qo'llangan yengil usullarni ham bir muncha tiqillatib o'tar edi. Tabii, Maxtumning bunday harakatlari ko'pincha foydasiz bo'lmas. Maktabiga yangidan yangi shogirdlar to'planib turar edilar. O'z qatoridagi maktabdor domlalarni aslo ko'rolmas. Ularga qarshi yuragida umrlik kek saqlar edi. Ba'zi majlislarda yo'suni kelib qolsa, "Ha, mulla falonchimi, ko'p bolalarning umrini zoyi qilyapti" deb eshitaman. Shogirdlardan bir nechasi shikoyat qilishib menga kelishgan edilar. Qanday qilay? Shogirdlarim o'zimdan yetib ortsalar ham umrlari zoyi bo'lmasin dedim, der va eshitguvchilarga sezdirmay raqibini chimchilar. Kezi keldi deguncha ikkinchi maktabdor to'g'risida shu yo'sin zamzama so'zlar edi. Maxtum bo'ychan, ola go'sht, sirak moy, oqdan, istarasi issiq bir domla edi. Yoshi 50dan oshqan, soch va soqolida birmuncha oqlar ko'rinar edi. Kishi bilan so'zlashganda, ayniqsa bir narsadan taajjublanganda, sirak va lekin to'g'ri, baquvvat o'sgan soqolini tutamlab, o'ng ko'zini biroz qisib qarar. Odat qilgandan bo'lsa kerak, gap orasida xabba degan so'zni ko'proq ishlatar edi. Domlaning bu xabbasi nima ma'noda qo'llanilar, o'zidan boshqa hech kim bilmaganidek, undan bu to'g'rida izoh ham so'ramagan edilar. Har holda xabba, xabali yoki hab barakalla bo'lsa kerak. Chunki uli bir narsadan xursand va rozi bo'lganda, aksar xabba deb yuboradir.
Shu yergacha bir necha sahifalarni Maxtumning ta'rifi bilan to'ldirdik. Ehtimolki domlaning g'iybatini ham qildik va qilarmiz. Lekin shunisidan xotirjammizki, yo'qni yo'ndirmadik. Maxtumning shanida bor gaplarnigina yozdik va yozarmiz. Maxtumning hamma nuqsonini yuvib ketarlik, bir jumladan so'ng yana o'z ishimizda bo'lamiz. Nima bo'lganda ham Maxtum o'z zamonasining eng oldingi domlalaridan, Qo'qon aksariyatining savodxon bo'lishlariga sababchi ustozlardan, hatto ulug' xizmatlarga kishi yetishtirib berguvchi nodir muallimlardan edi. Nigor xonim boshda erdan yolchimadi. Avvalo erining faqirligi, boyigandan so'ng bo'lsa uning zarbulmasal bo'larlik xassisligi bechorani ko'p yig'latdi. Xotin kishining boshi uy ichining og'ir toshi emish. Hozir o'zi 40 yoshga kirgan bo'lsa, 25 yildan beri shu mamsuk er bilan tiriklik qilib keladir. Bu kun 17 yoshlik Rano kabi qizga 8 yoshlik Mahmud, Rano bilan Mahmud orasida 2 bola nobud bo'lgan. 6 yoshlik Mansur va beshikdagi Mas'udlarga ona bo'ldi. Nigor xonim Qo'qonning ko'p xotinlariga qaraganda sabrlik va qanoatlik ekan. Dunyoda o'z o'g'lining xassisligiga chidalmagan ona bo'ladimi? Holbuki Maxtumning onasi Mohlar oyim o'g'lining bu qadar ixna va siqiqligiga toqat qila olmay, norozilik yuzasidan Marg'ilondagi o'g'lining yoniga ko'chib ketib, o'sha yerda vafot etdi. Nigor xonim ersa tishni tishga qo'ydi. Erimdan g'ayrab yashnamagan bo'lsam, qizimdan va oldimga qo'ygan o'g'illarimdan yolchirman deb umidlandi. Darhaqiqat sabrlik bu xonim hozirdanoq shu o'z oldiga qo'ygan bolalarning biri va to'ng'ichi bo'lgan Ranosining tufaylidan bir qadar ro'shnolik ko'rib boshladi va oyning 15-i qorong'i bo'lsa, 15-i yorug' ekaniga ishondi. Bir yamoqchi yoki mardikorchi o'z xotinini uradir, so'kadir, tepkilaydir. Bu hol ularda aksar faqirlik avjiga mingan kezlarda voqi bo'ladir. Agar yamoqchi kekirarlik darajada tomoqni bobta qilsa, ishi o'ngidan kelib, istiqboli bir muncha ta'minlangandek bo'lsa, darhol vaziyat ishonmaslik ravishda o'zgarib ketadir. Gap so'z joyida, xotinni urish o'rniga orqasini silash, so'kish o'rniga yalinish va arzi muhabbat. Xotin ham kechagi kaltak zarbini unutgan, kina o'rniga sadoqat, go'yo aytarsiz kim Yusuf Zulayholarmi deb. Yuqori tabaqa oilalarga kirib qarasak, bunda tamoman boshqacha manzara ko'ramiz. Qorni to'q, biror narsaga ehtiyoj yo'q, istiqbol ta'min, va lekin boyag'i fojia bularda kuchliroq. Shuning kabi bu fojialar muvaqqatiy ham emas, sababini topish ham qiyin. Muvaqqat bu vaqtincha ma'nosida. Yaxshi, yamoqchiku yaramas tuzilishga qarshi bo'lgan kekini ko'zi tinib xotinidan olgan edi. Ammo keyingilarning turmush sharoitlari yaxshi. Hamma narsa o'z orzularicha. Bas, shu holda ularning uy mojarolari va bola chaqani it kabi siqishlari nimadan? Shunga o'xshash bizning Maxtumning ham g'oyasi 1ni 2 qilish, 5ni 10 qilish edi. Yaxshi kechinish uchun turmas, ammo ko'paytirish uchun yashar edi. Nigor xonimni urmas, va lekin urgandan 5 battar qilib siqar edi. 200 tillodan ko'p aqchasi. Bu aqchalarni husuli, ya'ni hosil bo'lish to'g'risida keyin so'z bo'lar. Va savodliq bo'lgan bolalar ziyofatidan kiygan 2 sandiqcha sarposi bor edi. Oltindan sarf qilmaganida ham loaqal shu kiyimliklardan na xotinini va na bolalarini foydalantirar va na o'zini ixnalikdan qutqarar edi. Buni ham qo'yib turaylik. Nigor oyim 20-30 qizni o'qitib, ulardan tushgan ozodlik va panchshanbalik pullarga ham ega bo'la olmas. Har kun deyarlik muhtarab Maxtum pochchaga hisobini batamom topshirib turishga majbur edi. Maxtum buning evaziga har yil bozorning eng dag'al bo'zidan bir par ko'ylak lozim olib berar.
yangi guppi bilan yozliq mursakni bo'lsa, Nigor oyim 5-6 yilsiz ko'rmas edi. Nigor oyim qisqa bo'yliq, pista po'choq targ'il ko'zlik, zarcha tanlik, yuzidagi onda-sonda chechak o'rinlari bo'lmaganda husndor bir xotin edi. O'z bolalari bilangina emas, hatto shogirdlari bo'lgan qizlar bilan ham juda yumshoq muomala qilar, ortiqcha achchiqlangan kezlarda beting qursin deb qoshini chimirib olar edi. Erga o'xshash ozodlik uchun bolalarni siqmas, bilaks bo'shlig'i uchun o'zi maxtum tomonidan siqilar edi. Oz va ma'noli qilib so'zlar, xotinlar bilan muomalasini boshqa otin bibilardek yuqoridan turib qilmas, soddacha suhbatlashar edi. Xotinlar maxtum domlaning ba'zi qiliqlaridan kulishsalar ham, Nigor oyimning orqasidan g'ibat so'zlamaslar. Oldida qanday hurmatlasalar, keyinidan ham o'shancha ehtiromlab, uning maxtumdek zihna kishining qo'liga qaram bo'lganiga achinib, peshana deya aylanay, qolu balo deyshar edi. Rano ism bilan jism aksar bir-birisiga muvofiq tushmaydir. Mening yosh vaqtim ayniqsa go'zallik qidirgan mag'rur chog'larim edi. Oilamizdami, boshqa yerdami badarhol xotiramda yaxshi qolmagan. Lola otliq bir qizning chevarligi to'g'risida so'z bo'ldi. Majlis ahli menga yaqin, ya'ni ular oldida husndan bahs ochish uyat bo'ladirgan kishilar edilar. Shuning uchun menga Lolaning chevarligidan ko'ra muhimroq bo'lgan husni masalasida izohat so'rashning imkoni bo'lmadi. Lekin Lola ismining ostida bir malakni ko'rgan, Lolaning ismiga o'xshash husni ham bor deb o'ylagan edim. Shu kundan boshlab Lolani ko'rish hajriga tushdim. Bo'yi yetgan qizlarni ko'ra olish bu kunlarda ham amri mahol bo'lganidek, mendan 10 yillar ilgarida yana mushkulroq edi. Necha vaqt hijron o'tida yonib, ko'cha poylab, nihoyat Lolani suv olish uchun ko'zi ushlab ko'chaga chiqqan holatda uchratdim. Burundagi buloqsidan boshqa, agar buloqqa husnga qo'shilsa, lolalikka arziydigan hech gap yo'q edi. Yaqindagi bir boladan suv olg'uvchining kim ekanini so'ragan edim. Lola opam, dedi. Bolaning talaffuzi menga Mola opam bo'lib eshitildi. Bir necha kunlar bu qizning otini Lola deb qo'yganlari uchun achchiqlanib yurdim. Chunki afu etasiz, o'sha kezlarda achchiqlanishga haqqim bor edi. Ammo Ra'noning ismi jismiga yoxud husniga juda muvofiq tushgan edi. Men rassom emasman. Agar menda shu san'at bo'lganda edi, so'z bilan biljirab o'ltirmas. Shu o'rinda sizga Ra'noning rasmini tortib ko'rsatar qo'yar, faqat menga Ra'no gulining suvigina ko'proq kerak bo'lar edi. Solih maxtum xassis tamager har holda sajiyasi e'tibori bilan uni yaxshilar qatoriga qo'yib bo'lmaydir. Va lekin tabiat xassis emas, tikandan gul, aridan bol yaratib beradir. Shunga o'xshash tikanlik yog'ochdan xush islik, latif ko'rinishlik Rano yaratilgan edi. Bizning o'zbeklarda ayniqsa Qo'qonga maxsus bir tus, sariqqa moyil bir tus bor. Lekin bu tusni kestirib sariq deb bo'lmaydir. Chunki biz og'riq kishining tusini sariq deymiz. Zarcha, zafar tuslari ham bunga dag'allik qiladirlar. Ta'birimiz qo'pol tushmasa, bu go'zal qiz och Rano gulining tusida yoki oq sariq tusda yaratilgan edi. A'zoda o'sgan tuklarga ham haligi tusning ta'siri bo'ladir. Ra'noning sochi gungurt qora, ya'ni quyoshsiz joylarda qora ko'rinsa ham quyoshda biroz sarg'ish bo'lib ko'rinar edi. Shunga o'xshash Ra'noning ko'zida ham buning asari ko'riladir. Mudavvarga moyilroq jodu ko'zi kishiga qattiq qaraganda qoraliqdan boshqacha yana bir turlik nur sochar erdi. Mudavvar bu to'garak ma'nosida. Qoshi tutash kabi ko'rinsa ham, ko'ndalang yotgan ikki qilich orasini nafis bir quyulib ko'tarilish ajratib turar edi. Burni hech bir munaqqidga berishmaslik mutanosib, har zamon uyalish tabassumiga hozir turgan nafis irinlarining yuqorigi qismida sezilar-sezilmas tuklar ko'kargan edi.
Munaqqat bu tanqidchi ma'nosida. Yuzi cho'ziq ham emas, oy kulcha ham deb bo'lmas. Kishiga kulib qaraganda qizil olma ostlarida ikkita zamma ravishlik shakl hosil bo'lar. Go'yo bizga chin rano guli ochilgan holatda ko'rinar edi. Sochlari juda quyuq, sanoqsiz kokillar ranoning orqa o'ngini tutib yotar. Qaddi uzunlik bilan qisqaliqning o'rtasi. Dondiq barmoqlarining jimjilog'ida xina gullari. Har holda bu qiz yolg'iz Qo'qonning g'ina emas, umuman Farg'onaning kuylarga qo'shilib maqtaladirgan go'zallaridan edi. Birinchi yo'l tugadi. Birinchi kasseta, ikkinchi yo'l. Rano Nigor oyimning to'ng'ichi. Bu yil 17 yoshni to'ldiradi. Savodni otasidan o'qib, 14 yoshida ibtidoiy maktab programmasida bo'lgan barcha darslarni bitirgan. Masalan, diniy qismdan haftiyak, Qur'on, chahor kitob, sufi olayor, maslakiy muttaqin, adabiyotdan Navoiyning barcha asarlari, Devon-i Fuzuli, Ma, Layli Majnun, Amiri, Fazli va shulardek Chig'atoy o'zbek katta shoirlarining asarlari, Farsidan Hoji Hofiz Shirozi va Mirzo Bedil, Husnixat, Insho va boshqalar. Ma bu bilan degan so'zni anglatadi. Bu kunlarda bo'lsa, bir tomondan qizlarga saboq berib onasiga ko'maklashsa, ikkinchi tarafdan otasida kofiya, arab nahv va sarfi hamda Shayx Sa'dining Gulistonidan dars oladir. Va shuning qatorida o'zi yaxshi ko'rgan Chig'atoy o'zbek shoirlarining badiiy asarlaridan alohida bir majmua tuzib yuridir. Ba'zan ovloqroq joylarda o'zicha manzumalar to'qisa ham, biroq bularning isi o'zidan chetga chiqmaydir. Agar to'qilgan she'r yoki manzumasi o'ziga ma'quldek tushsa, faqat bir kishigagina ko'rsatib oladir va ul kishi ham bu sirni chetga chiqarmaydirgan ishonchlik o'z kishisi. Qisqasi, biz yuqorida Ranoning she'riy bir husnini ko'rganimizdek, uni fazl va zakovatda ham o'tgan xon zamonlari asrining nodir uchraydirgan yakto fozila qizlaridan sanaymiz va sanashga ham o'zimizda majburiyat his etamiz. Rano qancha jiddiy bo'lsa ham, unda bolalik tabiati butun ko'yi saqlanadir. Ukalarining o'yiniga komil huquqli bir a'zo tariqasida ishtirok etadir. Onasining ko'zini chalg'itib, o'quvchi qizlar bilan janjallashib oladir. Qizlar saboqlarni bilmasalar, arazlab, ularni o'qitmay tashlab ketgan chog'lari, arzimagan gapdan tez mutaassir bo'lgan kezlari ko'p bo'ladi. Ana o'zining bunday harakatlariga qarshi onasidan yaxshi yomon mukofot olmasa ham, ko'pincha otasidan tanbiq eshitadir. Choyish eshitgan uchungina emas, uy ro'zg'or to'g'rilarda onasini siqib ushlaganidan va fohish tangligidan ranjib otasini uncha xushlamaydir. Fohish tangligi bu ortiqcha siquv. Otasidan achchiqlangan kezlarda onasiga jiddiy qilib, hamma ayb o'zingizda. Otamdan ko'ra tuzukroq erni topib teksangiz, munchalik qiynalib yurmas edik, deb bo'g'ilgan Nigor oyimni kuldiradir. Qattiq ranjigan bir kun otasi Soliq Maxtumga bag'ishlab qiziq bir xajib yozgan va o'z kishisiga ko'rsatib uni kuldirgan edikim, biz kulgulik uchun bu o'ringa bir necha misrayni ko'chiramiz. Yog'lar to'kilsa yerga yotib yalar taqsirim, bo'lsa bozorda pastlik sotib olar taqsirim. Menim uchun bir zirak, Rano Bonuga jevak, desa oyim, ne kerak, yumma talar taqsirim. Quloq teshish fazil emas, pulni topish hazil emas, jevak taqish farz emas, g'avg'o solar taqsirim. Jevak bu qizlarning bu kunda iste'moldan qolgan ko'krak ziynati. Muhtaram o'quvchini qahramonlarimizning bir qismi bilan tanishtirishni shu yerda to'xtatamiz. Ularning ichki va tashqi tabiatlari yaxshi yechilmagan bo'lsa, hikoyamizning davomida yana ham ochilib va kengayib borar deb ortiqcha tafsilga kirishmadik.
Bir ordalıq. Maxtumning hovlisi 3 qabat edi. Ko'chadan 1-chi qabatda mehmonxona, maktabxona va mashqxona edi. 2-chi qabat murabba, ya'ni 4 burchak. Yarim tanob chamasi bog'cha. Bunda shaftoli, olma, anjir kabi mevalik daraxtlar va bir necha keksa so'ri toklar qulib urib o'sgan edilar. Maxtumning bolalar kuchidan yaxshi foydalangani uchun bo'lsa kerak, bog'chaning har bir qarishi bo'sh qolmagan. Unda har turli ko'katlardan bor edi. O'rtadagi so'rining osti 1,5 gaz ko'tarilib ishlangan sufa. Sufaning uch tarafiga yoz gullari ekilgan, rayhon va boshqa chechaklar atrofga o'z atriyotlarini onqitib yotar edilar. Birinchi qavatdan kirgach, bog'chaning sufasiga hamda ichkariga yuriladirgan yo'lkalar bor edi. Hozir mezon oyining 2-chi haftalari. Bog'chaning mevalari yetilinqirag'an, ayniqsa so'ridagi qora husayni uzumlardan go'yo bollar tomib yotar edi. Yo'lkalarga suv sepilgan, sufaga gilam solinmasa ham gullik kiyiz to'shalib, uch tarafiga ko'rpachalar yozilgan edi. Mezon oyi bu 22 sentyabrdan 21 oktyabrgacha. Maxtum etni uyga berib chiqqandan keyin 2 soat chamasi husnixatdagi bolalar bilan shug'ullandi. Oradan abjad so'zini durust yozib chiqargan bir bolaning qo'lini bog'lab uyiga yubordi. Bola uyidan qo'l yeshar olib kelgandan so'ng hammaga javob berib bu kungi vazifasini tamomladi. Maxtum mashxonadan chiqib ichkari kirishga adım uzgan holatda darvozadan sipohi kiyimda bir kishi kirdi va Maxtumga tabassum bilan salom berib yaqiniga yurib keldi. Ordaning devonxona xizmatchilari kiyimida bo'lgan bu kishini Maxtum o'z umrida birinchi martaba ko'rar edi. Javob salomdan keyin ko'rishdilar. Maxtum taraddudlanib, maqsad so'rashdan o'ng'aysizlanib, mehmonni mehmonxonaga boshladi. Mehmon ham takalluflanmay domlaning orqasidan mehmonxonaga kirdi. O'ltirishdilar, so'ng fotiha o'qildi. O'rdaliq tabassum ichida Maxtumga qaragandan so'ng yig'ishtirinib oldi. Xato qilmasam, janoblari Mirzo Anvarning ustozlari bo'lsalar kerak. Faqir. Uy ichlari bilan xo'p salomat bilar. Alhamdulillah. Maxtumga kutilmagan ravishda mehribon muomala qilg'uvchi bu o'rtaliq 40 yoshlar chamasida, uzun bo'yliq, qora uzun soqolliq, simobi sallasining peshini tushirgan qoracha tuslik bir yigit edi. Kaminalari ham, dedi o'rtaliq. Mirzo Anvar bilan birga devonxonada ishlayman. Balki quloqlariga chatilgan bo'lsa kerak. Ismim Sultonali Mirzo. Xo'p, xo'p, dedi kulib Maxtum. Anvardan eshitganim bor edi. Janoblarning tavsiflarini eshitganman. Nachuk xudo yorliqadi. Faqirxonaga tashriflari bilan bisyor xushnud bo'ldim. Adabsizlik bo'lsa ham, dedi Mirzo Sultonali. Muborak xonalarga bostirib keldim. Bunga ham birodarim Mirzo Anvarning muhabbati majbur qildi. Sultonalining bu keyingi so'zi maqsadni bir daraja domlag'a o'nglata yozdi. Kayflanish, huzurlanish Maxtumning yuzida o'rinlashgan edi. Ko'zini qisinqirab Sultonaliga qaradi. "Xo'p, xo'p," dedi Maxtum. "Mulla Muhammad Rajab marhumning o'rniga bosh munshi tayin qilindimi? Qo'lim tegib bu to'g'rida Anvar bilan so'zlasha olmadim." Hozir tayin qilinguncha yo'q, erta-indin tayin qilinar deb turamiz. Ko'p yaxshi. Nomzodlar bordir? Bor, dedi Sultonali. Bir necha nomzodlar Hazrati Xonga manzur qilinganlar, jumladan shoir Matqi, Mulla Shahodat Muftiy va boshqa yana bir nechalar. Masmuingiz bo'lsa kerak, garchi o'zi rizolik bermasa ham bir necha mirzolar shogirdingiz Mirzo Anvarning ham nomzodini xolis ariza bilan janobga manzur qilgan edik. Umid Xudodan, yorliq Mirzo Anvarga qoyim bo'lur deb turamiz. Masmu bu eshitilgan ma'nosida. Qoyim bu qaror ma'nosida.
Maxtum soqolini tutamlab shubga qaradi. Go'yo Sultan Alining keyingi ikki jumlasiga qaysi yo'sin muqobala qilishdan ojiz edi. Bir necha yaxshilarning Anvarga bo'lgan husni tavajjuhlarini eshitgan edim, dedi Maxtum minnatdor ohangda. Ammo faqirga shunisi mushkulroq ko'rinadirkim, basharta Anvar bosh munshilik vazifasiga yorlig'i olg'undek bo'lsa, bu lavozimotni ado qila olurmi? Kaminaning nazarimda bosh munshilik alal xusus ul janobning huzurlarida behad ulug' va mushkul ko'rinadir. Sultonala yengilcha kulib qo'ydi. Bosh munshilik lavozimoti borasidagi fikringiz darhaqiqat to'g'ri, dedi. Ammo Mirzo Anvarning uqta qila olishi muhaqqaqdir. Zero Anvarning bu boradagi iste'dodi janoblardan ko'ra kaminaga ma'lumdir. Bu to'g'rida xotirjam bo'lsinlar. Muhaqqaq bu haqiqat ma'nosida. Darvoqi, Anvarga ko'p mehnatim singan, dedi Maxtum maqtangan sumon. Bir qarish yoshidan boshlab kaminaning ta'limida o'sdi. O'z qo'limda tarbiya topgan necha yuz, balki minglab shogirdlarim ichida ko'p tavajjuhim shu bolaga bo'ldi. Ushbu sababdan ham munchalik mustaid bo'lgan bo'lsa ajab emas deb o'ylayman. Va lekin xalog'i so'zim shuning uchundir kim fazli va iste'dodli kofi bo'lsa ham yoshlik kam tajribali qilmas mumkin deb mulohaza qilurman. Tavajjuh bu e'tibor ma'nosida. Mustaid qobiliyatli, iste'dodli ma'nosida. Xalog'i haligi ma'nosida. Kofi yetarli ma'nosida. Bo'ston ma'rifat va gulshani haqiqat, dedi Sultonali. Imom Azam rahmatullohi alayhi 12 yoshlarda darsgo'lik qilib va hokazo kutubi mutabarraka ta'lifotiga ham ittido qilgan ekanlar kim bu karomat janoblardan poshida emasdir. Bas indal uqalo yoshlikning hech bir nuqs va ahamiyati yo'q, ammo fazlu zakovat lozimdir. Imom Azam ismi Abu Hanifa Numon ibn Sobit, Islomdagi Hanafiya mazhabining asoschisi. Kutubi mutabarraka ta'lifotiga ham ibtido qilgan so'z tabarruk kitoblar yozishga ham boshlagan ekanlar degan ma'noni bildiradi. Indal uqalo bu oqillar nazdida ma'nosida. Masalan, kaminangiz tahsilda aqoidgacha bordim va qariyb 10 yildan beri mirzolik qulurman. Aqoid bu Allohning borligini tasdiqlovchi ilm. O'z hunarimda yaxshi tajriba ham orttirdim. Shuning bilan birga nafsul amrni iqror etishga majburman kim, shogirdingiz Mirzo Anvardan ko'p daraja quyidaman. Tahrirda, taqrir va faroizda Anvaringizning yordamiga muhtojman. Tahrir bu yozish. Taqrir matnning mazmunini tushuntirish. Faroiz esa musulmonchilik qoidalarini o'rganish ilmi. Holbuki yoshim undan barobar katta, men o'qigan darslarni ehtimol Anvar o'qimagan. Anvarning zakovatiga yolg'iz men emas, hatto marhum munshi mulla Muhammad Rajabning o'zi ham taqsim qilar. Ajoyib o'g'lon deb qo'yar edi. Mening Mirzo Anvarni bu o'ringa sayi qilishim bo'lsa, bir g'araz yuzasidan emas, xolisonadir. Sayi qilish bu undash, da'vat etish ma'nosida. Agar g'arazga hisoblansa, masalan, birorta noaqlning qo'l ostida ishlagandan aqlining jag'ida tishlangan ma'qul so'ziga binoandir. Lekin Mirzo Anvar nima uchundir biz bir necha mirzolarning rayimizga qarshi tushib, bizdan ranjib yuruydir. Hatto janobga bir ariza kirgizib, mening nomzodim yanglish ko'rsatilibdir. Men bu vazifani uqta qila olmayman deb uzr bayon qilmoqchi emish. Uning bu yo'sin inodi nima uchun bilmadik. Faqir og'aynilar tarafidan garchi adabsizlik bo'lsa ham
huzurlariga iltimos uchun keldim. Avvalo Mirzo Anvarga otaliqlari, soniyan ustozliklari bor. Siz janob targ'ib qilsangiz va kengash bersangiz qabul qilar deb o'yladik. Habba, dedi Maxtum xursandlik bilan. Bu to'g'rida yaxshi so'zlashmagan edik. So'zlasharmiz. Inshaalloh ko'nar. Salomat bo'lingiz taqsir. Maxtum soqolini ushlab ko'zini qisdi. Boya peshin asnosida dedi. Qavmlar kaminadan istifsor qilishtirar kim? O'g'lingiz Anvar Munshi tayinlanar emish. Ushbu axbor to'g'rimi deb. Mazmuni shaharga ham mashhur bo'lgan ekanda. Istifsor bu so'ramoq ma'nosida. Balki, dedi kulib Sultonali va birozdan keyin ohista sir yo'sinida qilib so'radi. O'rda ichidan bir nechilarimiz ustoz Mulla Muhammad Niyoz domlag'a va haramdan og'acha oyimg'a Anvar to'g'risida iltimos qilishdik. Shuning uchun Mirzo Anvarning bosh munshi tayin qilinishiga shubha qilmaymiz. Faqat uni ko'ndirilsa bas. Mulla Muhammad Niyoz domla Xudoyorning shog'ovul boshisi, ilmiya vaziri, tarixiy shahruhiyning muallifi. Shoir. Og'acha oyimg'i Xudoyorning suyukli xotini. Va lekin, dedi Maxtum nihoyatda ochilgan qiyofatda. Bu tadbirlaringiz beandoza ma'qul bo'libdir. Ya'ni masalan, janobga domla shog'ovul va malika xonimlarni vosita qilishlaringiz. Biz ham shunday o'ylaymiz. Endi umid Xudodan, natija ham orzumizcha bo'lgay. İnşallah. Demak, Mirzo Anvarni ko'ndirish vazifasi odobsizlik bo'lsa ham sizga qoldida taqsir, deb Sultonali takror so'radi. Xotirjam, dedi Maxtum qanoat bilan. Albatta noinsofni ko'ndirsamiz kerak. Shundan so'ng Sultonali o'zining bu yerga kelganini Anvarga bildirmaslikni ta'kidlab o'rnidan turdi. Maxtumning astahidi mohazaramiz bor edi deb qistashiga qarshi uzr aytib xayrlashdi. Mohazar bu taom ma'nosida. Maxtum aksar o'z uyiga kelguvchi kishilarga qilmaydirgan favqulodda bir takalluf bilan uni darvozagacha uzatib chiqdi. O'pka va hazil. Istiqbolning shirin xayollariga ko'milgan holda Maxtum asr namozi uchun tahorat olar edi. Tahoratda tartibni rioya qilish sunnat, ammo Maxtum tark sunnat qilmoqda. Hatto o'qiladirgan duolarni ham o'rinsiz ishlatmoqda edi. Maxtum shu yo'sin betartib tahoratlanib ichkariga kirdi. Nigor oyim oshxonada mantalarni qasqonga terib, qozonga uyar, Rano bo'lsa ayvonda kichkina ukalari orasida o'ltirar edi. Dadasi yo'lakdan ko'rinish bilan Rano Mas'udni ko'tarib turdi va qoziqdagi salla choponni olib ayvon muyushiga keldi. Bolalar ham dadalari oldida adablanishdilar. Anvar akang kelmadi. Sufa yolg'iz, dedi Maxtum chopon sallani kiya-kiya. Asrga borib kelgunimcha sen sufaga chiqib turchi, Rano. Xo'p. Otasi chiqib ketgach, Rana qo'lida ukasi bilan tashqariga yo'l soldi. Uning ketidan Mahmud va Mansurlar ham chopishdilar. "Ranapa, Ranapa!" deb Mansur yig'i aralash o'zidan chopib o'tmoqchi bo'lgan Mahmudning ustidan Rano opasiga arz qildi. Rano bog'chaning sufasiga yeta yozgan edi, Mansurning yig'i shovqini yana ham kuchayib, raqobat o'ti yonib ketgach, Rano to'xtab Mahmudni koyishga majbur bo'ldi. "Mahmud, Mahmud, esi yo'q Mahmud." Mahmud to'xtadi, ammo Mansurdan oldinga o'tgan edi. Mansur bu mag'lubiyatga chidanmay asabiylanib yerga o'ltirib oldi va dunyoni buzib faryod qo'pardi. Rano kelib Mansurni turg'izdi va kiyimiga o'tirgan changlarni qoqdi. "Yig'lama, opasi yig'lama," dedi. "Hali dadasi Mahmudni dum-dum qarab turchi. Sen Mahmud, otang kelganda aytmasanmi?" Mansur Ranapasining himoyasidan so'ng uning yetagida supaga qarab yurdi. Ammo Mahmud ancha ezilgan edi. "Dadam nima qilardi?" deb so'radi turgan joyidan. "Ki
kelsin-chi, hali. Tunov kungi chiviq esingdan chiqdimi? Mahmud javob berolmadi. Uning ko'zida achchiq aralash qo'rquv bor edi. Rano kichkina ukasi bag'rida sufaga chiqib o'tirdi. Mansur Rano pasining yelkasiga suyanib, yo'l ustida serayib qolgan Mahmudga g'olibona bir turda istihzo qilar edi. Mahmud bu holga ortiq chidab tura olmadi. O'zining yengilishiga sababchi bo'lgan Ranodan o'ch olmoq maqsadida. Mullataning xotini, mullataning xotini. Rano kuldi. Qarab tur, qarab tur, sen adabsiz, dedi va Mahmudga hujum qiladirgandek qo'zg'alib qo'ydi. Bildim, bildim, mullataning xotini, mullataning xotini, dedi Mahmud va ichkariga qarab qochdi. Rano kulimsirab Mansurga qaradi. Shundaymi? Men mullataning xotinimi, a? Deb so'radi. Mansur javob o'rniga yo'lakka qaradi va so'yinchi ichiga sig'magan holda sofaning zinasiga yugurdi va qichqirdi. Mullata, mullata keldi. Rano ham yo'lakka qarab qizarinib ketdi va oldiga tushib tartibsizlangan sochini orqasiga tashlab tuzatindi. Yo'lakda ko'ringan yosh yigit mullata sofaning yo'li bo'yicha kelmoqda edi. Qora chiviq beqasamdan xarir to'n kiygan mavzun qat Anvar birinchi qarashdayoq ko'zga dondiq va ko'rkam ko'rinar edi. Qora surmali ko'zi Ranoda ekan, o'ziga yugurib kelguvchi Mansurga yo'l ustida cho'nqayib quchog'ini ochdi. Mansurning yuzidan o'pkach ko'tarib sufaga yurdi. Anvarni qarshilamoq uchun bo'lsa kerak, Rano ham o'rnidan turib sufaning zinasiga yaqinlashdi va tabassum aralash "Hormang," dedi. "Sog' bo'ling." Anvar sufaga chiqib Mansurni yerga qo'ydi. Kavshini yesha-yesha Rano tomonga engashib, o'ziga talpinib turgan Mas'udning yuzidan o'pdi va uni Ranodan oldi. Mas'ud Anvarning qo'liga o'tgach, sapchib g'urandi va qiqirib tovlandi. Rano ikki qo'lini uzatib, "Kel menga, kel," dedi. Mas'ud buralib Anvarning bag'riga siqildi. Kulishdilar. Anvar bolani o'pib suydi. Rano Mas'udni yandi. "Sen qarab tur, biji bola," dedi. Anvar bolani ko'targancha ko'rpachaga o'tirdi. Chap tizzasiga Mansur yopishdi va uning yoniga Rano qo'shildi. Shu yo'sin ikki orada bir muncha vaqt Mas'udni suyishdilar. Anvar bolani Ranoga bergandan keyin simobi shohi sallasini olib yostiqqa tashladi va ro'moli bilan qop-qora bo'lib chiqa boshlagan murtini tuzatdi. Rano qarshida tik turar edi. "Tinchlikmi?" "Betinchlik," dedi kulib Rano. "Ayni muddao ekan bo'lmasa?" "Ha, aytgandek," dedi Anvar o'ltirgan sufasiga ishorat qilib. "Bu kun joy katta solingan, mehmon kelar emish." "Yolg'oning qursin, Rano," dedi Anvar kulimsirab. "Qanday mehmon?" "Men qayoqdan bilay qanday mehmon? Fotihaga kishilar kelar emish deb eshitdim." "Fotihasi qanaqa?" "Bilmasam qanaqa?" Anvar o'ylanib yana kulimsidi. "Sening fotihang bo'lmasin." "Menim qanday fotiham bo'lsin? Men hali tirikman." Teskariga burma Rano. "Balki seni erga bermoqchidirlar." Rano qizarib turdida yana gapni kulgulikka oldi. "Meni kimga berar emishlar?" "Senimi?" dedi kulib Anvar. "Seni xondan boshqa kim olsin?" Rano qo'lidagi ukasiga qaragan holda, "Siz shunga maslahat bersangiz, men qandoq qilay?" dedi va Mansurni chaqirdi. "Tur Mansur, ketamiz." Ranoda achchiqlanish namoyishi bor edi. Anvar Ranodagi bu o'zgarishdan o'ng'aysizlikqa tushdi. "Rano," dedi. Rano zinadan tushib boshlagan holda to'xtadi. "Chinini so'zla. Mehmon kelishi aniqmi?" "Mehmon kelishi aniq. Ham keldi," dedi Rano jiddiy. Anvar ajablandi. "Mehmon keldi?" "Keldi." Anvar tevarakka qaraganda, "Qani mehmon?" Rano qo'li bilan Anvarning o'ziga ishorat qildi. "Ana mehmon," dedi. Anvar kuldi. "Men mehmonmi?" Rano jiddiy ravish bilan, "Albatta, siz bizga mehmonsiz." Anvar yana kuldi, biroq uning bu so'ng'i kulishida kuchlanish bor edi. "Men sizga mehmonmi?"
Rana kulumsib yer ostidan Anvarga qaradi va qo'lidagi xarxasha qilib boshlagan bolani ovutish uchun tebrandi. Bilmasam, Rano'ning yuzidan boyag'i jiddiyat yo'qolgandek edi. Anvar ham ma'noli hazilni tashlab chin hazilga o'tdi. Mehmonning qorni och, Rano, dedi. Albatta, qadrlik mehmon uchun tansiqroq taom pishirgandirsiz deb o'ylayman. Bu kungi taomingiz ismini lütfen marhamat qilsangiz edi. Mehmonning vazifasi, dedi Rano javoban, izzati bilan o'ltirish va oldiga qo'ygan narsani maqtab-maqtab yeyishdir. To'g'ri aytasiz, otim bibi, dedi Anvar. Biroq bu kungi mehmondorchiligingiz ham kechagidek ubra bilan bo'lsa, maqtab-maqtab qo'lingizga qaytarib berishim ham aniqdir. Rano butun tovushini qo'yib kulib yubordi. Bu kun qo'g'irma sho'rbaga, dedi Rano kulgi ichida. Qattiq non to'g'rab yeysiz, jaz o'rniga shalg'am chaynaysiz. Ofarin, dedi Anvar. Bu kungi mehmondorchiligingizdan qarib mamnun bo'ladirganga o'xshayman. Agar mumkin bo'lsa, shuni ham bilsamki, bu kungi shalg'am sho'rba katta otim bibining qo'llaridan tanovul qilinadimi yoki kichik otim bibining? Mehmon uchun buning farqi yo'qdir. Biroz yanglishasiz, Rano bonu, dedi Anvar. Chunki qo'ldan qo'lning katta farqi bor. Farqi bo'lsa, bu kun kichik otim bibining qo'llaridan shalg'am sho'rba tanovul qilasiz. Bu holda afu etasiz, Rano bonu, basharta kichik otim bibining qo'llaridan tanovul qiladirgan bo'lsak, shalg'am sho'rba emas, bizning uchun qush sho'rbadir. Bunga qarshi Rano nimadir aytmoqchi bo'lgan edi, tashqaridan oyoq tovushini sezdi. Anvarga bir kulib qaradi-da, Mansurni yetaklab ichkariga chopdi. Xayrixoh bir odam. Rano ichkariga qayrilmasdan bog'chaga Maxtum kirdi va tashqarini chaqirdi. Marhamat, Shahidbek, marhamat. Rano ichkariga kirishi bilan domlaning orqasidan xarsillagan, gursillagan 50 yoshlar chamaliq semiz bir kishi ko'rindi. Ko'k sallasi manglayining usti bilan o'ralib, o'siq qoshi qovog'iga yotgan bu bekning belidagi kumush kamari benihoyat o'sib tushgan qornini yuqoriga ko'tarib turish vazifasini ado qilar edi. Eshik oldida Shahidbek bilan Maxtum oralarida anglashilmaslik yuz berdi. Siz yuring, siz yuring, siz yuring. Men rozi. Adabsizlik bo'ladi-da. Ortiqcha takallufni Shohidbekning o'zi qabul qilsa ham go'shti qabul qilmas edi. Takalluflanib o'ltirsa borgan sayin o'ziga behuzurlik ortar edi. Shuning uchun Maxtumning oldiga tushib jo'nadi va yo'l ustida Mirzo Anvar ham kelgan ekan deb qo'ydi. Anvar ularni qarshi oldi. Sufaga chiqdilar. Shohidbek Anvar bilan entika-entika ko'rishgach, joy ko'rsatilmasdanoq sufaning to'riga o'ltirib oldi. Chunki zinadan chiqishda ancha ezilgan, takallufgacha kutishga toqati qolmagan edi. Fotihadan so'ng o'ltirgan yerida ust tonini yechdi, belidan kamarini olib yoniga qo'ydi. Sallasini chiqarib yostiqning ustiga tashladi va ro'ymoli bilan manglayidagi terlarni artib o'zini yerpidi. "Xo'p, salomatmisiz, Mirzo?" "Shukr, o'zlardan so'rasak, alhamdulillah." So'ngra Maxtum Anvardan hol so'radi. Biroz kechikdingizmi, Anvar? Zarurroq ishlar bor edi. Sarmunshiy qazo qilib, dedi Shahidbek. Hamma og'irlik sizning ustingizga tushgan bo'lsa kerak, Mirzo. Shunday, dedi Anvar. Lekin ba'zi vaqt viloyatlarga oshig'ich yuboriladirgan nomi va farmonlar chiqib qoladi. Shunday kezlarda hatto tunab ishlashga ham to'g'ri keladi. Shahidbek qayta boshdan manglayiga terilib qolgan terlarini artdi. Iloji yo'q, iloji yo'q. Anvar yer tegidan Maxtumga ko'z qirini tashlagach, o'rnidan turib to'nini yechdi va zinaga borib kapshini kiya boshlagan edi, Maxtum buyurdi. Ichkariga kirib xabar oling. Taom tayyor bo'lgan bo'lsa, olib chiqsangiz ham ma'qul. Xo'p. Anvar ichkariga kirdi. Uning orqasidan kuzatib turgan Shahidbek Maxtumga qaradi. Mirzoning tarbiyangizga kelganiga ko'p bo'lgan chiqar. Qariyb 14 yil.
o'z farzandlaridek bo'lib qolganda. Undan ham afzal. Ojizlari ham yetib qolgan bo'lsa kerak, inshaalloh. Xudo yosh bersin, dedi Shahidbek. Mirzoni o'zlariga domod qilsalar ham bo'lar ekan. Domod bu kuyov ma'nosida. Ushbu mulohazamiz ham yo'q emas, dedi Maxtum. Modomiki bolani yoshligidan o'z farzandimizdek parvarish qildik, endilikda o'zimizga domod ham bo'lsin deb ojizamizni so'ratg'usi ko'p oliy nasab xonadonlardan qat'iy nazar qilib kelamiz. Barakalla, dedi Shahidbek. Asli insof shudur. Ikkilanchi domodlik uchun nasabdan ilgari ilmu adab, fazlu kamol lozimdir kim? Bu ham o'zlardan maxfi emas. Habba, dedi Maxtum ko'zini qisib. Biz ham shu gaplarni mulohaza qilib qoldik. Shahidbek Maxtumning mahalla ahllaridan bo'lib, Xudoyorxon zakotchilarining biridir. Mundan ilgari Shahidbekning Maxtum bilan uncha yaqinligi yo'q va hatto o'zgan yillarda mahalla kishilaridan ba'zilarini Maxtumning imomatiga qarshi qo'zg'atib yurgan edi. Domla bilan do'stlashish tarixi esa 2-3 kundan beridir. Chunki shu kunlarda Anvarning sarmunshi bo'lish ehtimoli shaharning katta kichiklari orasida so'zlashilib qoldi. Shu ehtimol natijasida Maxtumning do'st va dushmanlari o'ylashga majbur bo'ldilar. Jumladan bizning Shahidbek zakotchimiz ham shu bir necha kunning orasida qariyb bir chorak etini yo'qotayozdi. Chunki zakotchilar qisman bosh munshi qo'l ostidagi moliya beklaridirlar. Agarda Shahidbek Maxtum bilan aloqasini tuzatmagan holatda Anvar munshi tayinlanib qolsa, biror fojia bo'lish ehtimoli bor edi. Shahidbek fikricha go'yo Maxtum Anvarga falonbek falon vaqtda menga munday adovat qilgan edi. Endi fursat kelganda sen uni zakotchilikdan bekor qil deb buyurar. Anvar ham ustozining so'zini yerda qoldirmay, sarmunshi bo'lgan kunidayoq Shahidbekni xizmatdan bo'shattirar edi. Shahidbek Anvarning sarmunshi bo'lishini tabiiy xohlamas edi. Ammo Anvarga qarshi bir ish qilish kuchiga ham molik emas edi. Garchi hozirda Anvarning sarmunshi belgilanishi bir ehtimol bo'lsa ham, Shahidbek har ehtimolga qarshi chora ko'rib qo'ymoqchi bo'ldi. Mundan 3-4 kun ilgari Maxtumga yaqinlashish andishasida avvalo unga iqtido qilib namoz o'qidi. Ilgari Maxtumning orqasida namoz o'qimas edi. Iqtido bu taqlid qilish, ergashish ma'nosida. Xuftan namozidan keyin xalqaga kirib Maxtumning tilovatiga somi bo'ldi. Ikkinchi kun ertalabki namozdan so'ng Maxtumga salom berdi va undan ahvol so'rab. Eshitib, juda xursand bo'ldim. Har nachuk sarmunshining o'z kishilarimizdan bo'lgani yaxshi. Bu to'g'rida o'rdalik og'aynalarga iltimos ham qilib qo'ydim, dedi. Maxtum o'z ishida qancha pishiq bo'lsa ham, lekin do'st bilan dushmanni ajrata olmas. Yana to'g'risi, necha yillik adovatlarni ikki og'iz shirin so'z yoki 5 pul manfaat evaziga unutib yuborguvchi edi. Bunda ham shunday bo'ldi. Bachcha taloq adovatni tashlab shaytonga hay beribdir. Anvarning sarmunshi bo'lishiga suyunibdir. Shaytoni zo'r bo'lsa ham insofi chakki emas, deb Shahidbekka do'stona muomala qildi va Anvarning ishi to'g'risida bilganini so'zladi. Hali asr namoziga chiqqanda yana Shahidbek bilan uchrashib so'zlashdi va Anvar ahmoqning bu ishga noroziligidan shikoyatlandi. Shahidbek biroz o'ylagandan keyin, "Men o'zim Mirzo Anvar bilan bir so'zlashay bo'lmasa", dedi. Chunki basharti Anvar bosh munshi bo'lib qolsa va bunda o'zining ham ishtiroki bo'lsa, albatta. Shu mulohazada Shahidbekning ko'zi allaqancha joylarni ko'rib chiqdi. Mirzoning uyda bo'lish vaqtini aytsangiz, o'zim oldiga kirar edim, dedi. Anvar bekor gap, anchayin bo'lmag'ur gap deb Maxtumning bu to'g'ridagi savollariga ahamiyatsizgina qilib javob berar va shuning uchun Maxtum ham bu kungacha masalaga ishonchsiz qarab kelar edi.
Alhol esa bu gap butun Qo'qon xalqi og'zida so'zlanib qoldi va buning ustiga Sulton Ali Mirzo Maxtumdan jiddiy iltimos ham qilib ketdi. Shu sabablarga binoan Maxtumning nazarida Anvarni ko'ndirish masalasi jiddiylashgan va Shahidbekning haligi so'zidan keyin o'z yoniga ko'makchilar, kengashchilar olish lazimini ham his etgan edi. Shu mulohaza bilan Shahidbekning haligi taklifini mal mamnuniyat qabul qildi. Xabba. Alhol Anvar uyga kelgan bo'lsa kerak. Lozim topsangiz men bilan birga marhamat qilingiz, dedi. Shahidbek Anvar bilan so'zlashgali va uni ko'ndirgali kelgandek ko'rinsa ham aslida g'arazsiz odam emasdir. Maxtumning tahdidi. Anvar o'rtaga dasturxon yozib ikkilagan manti chiqarib qo'ydi. Uch kishi qamti o'ltirib manti tanovul qilishdilar. Taom asnosi Shahidbek sekin-sekin maqsadga yondashib keldi. Xalq og'zida dudu gap, dedi mant chayni. Go'yo siz marhum Sarmunshiy o'rniga nasib qilinar emishsiz deb. Nasib bu tayinlash ma'nosida. Bu haqiqat gapmi yoki ovozami, yaxshi payqolmadik. Bu so'zning haqiqatini hozir o'zingizdan eshitamiz-ku. Va lekin sizga xayrixoh bo'lgan taqsirim va mendek kishilarni bu shoiya benihoyatda xursand qildi. Shoiya bu yoyilgan, tarqalgan xabar ma'nosida. Dar haqiqat bu martabaga nihoyatda layoqatingiz bor ekanini o'rda arboblardan ham eshitamiz. Shahidbek so'zni shu joyga keltirib Maxtumga qaradi. Maxtum soqolidagi xamir ushog'ini olib, mehmonni laganga targ'ib qildi. Kecha va o'tgan kunlarda, dedi Maxtum lagandan olgan mantisini qo'lida ushlagan ko'yi. Bu shoyalarga men ham ishonmagandek edim. Ammo bu kungi davruq meni ham taajjubga qo'ydi. Voqiyan Anvar Sarmunshiylikka mansub qilinsa, ne g'aroyibligi bor? Alhamdulilloh Fazli kofi, aqli solim, iste'dod bo'lsa boz inchinin. Aqli solim, sog'lom aql ma'nosida. Inchinin shuningdek ma'nosida. Anvar qo'li laganda ekan kulimsib qo'ydi. Shahidbek kech harorati va manti issiqligi ta'sirida yana o'pdan terlagan edi. Ro'ymoli bilan manglay va bo'yin terlarini artar ekan Anvarga qaradi. Xo'sh, Mirzo Anvar. Shunday gaplar bor, dedi Anvar. Maxtumga ko'z qirini yuborib. Ammo bu gaplar menim xohishim va rag'batim xorijida bo'lmoqda. Shuning uchun bu shoyalarga ahamiyat berishga arzimaydir. Shahidbek Maxtum bilan ko'z urushtirib oldi. Ya'ni siz sarmunshiylikni xohlamaysiz, deb so'radi. Albatta. Sabab shulki, dedi Anvar. Men buningdek mas'ul, ayniqsa tantanalik vazifalarga havaskor emasman. Albatta shunday-ku, dedi Shahidbek. Ammo kishi alal xusus sizga o'xshash yigitlar hamisha bir o'rinda o'ltirib qolmaydirlar. Alal xusus xususan ma'nosida. Tajriba, iste'dodlari o'sgan sayin yuqoriroq martabalarga mina boradilar. Shuningdek, sizni ham yuqori martabaga ko'tarmoqchiga o'xshaydirlar kim? Buni sizning havaskorligingiz emas, fazlingiz taqozo qilib, bunda siz asosan har qancha qarshi bo'lsangiz ham, layoqatingiz yana sizni bu xizmatni qabul qilishga majbur etadir. Kishilar mubolag'a qilgandek menda iste'dod yo'q, dedi Anvar yerga qaragan holda. Undan keyin o'rdag'a kechagina borgan menga o'xshash yoshlarning bosh mirzo bo'laman deb umidlanishlari ayni bir kulgidir. Ya'ni demoqchimanki, bu vazifa ta'mayida 10-20 va balki 30 yillab ko'zini to'rt qilib kelgan munshiylar, muftiy va shoirlar bor. Ularning yonida menga o'xshash bir yosh tajribasizning ham ta'malanishi kulgi emasmi?
ayniqsa o'rdadagi urf-odatlarni va tajribalarni o'z ko'zidan va boshidan kechirib turgan kishilar tomonidan bu shoiyani durust deb ishonilishiga ta'ajjub qilaman. Shahidbek qo'lini artar ekan kuldi. Bu ishonchsizligingizning o'zi ham bir bolalik. Bolalik, bolalik deb qo'ydi Maxtum. Manti tanovul qilinib bitdi. Maxtum laganlar tegini ichib yaladi. Fotihadan so'ng lagan va dasturxonlarni ichkariga eltmoqchi bo'lgan Anvarni Shahidbek to'xtatdi. Laganlarni qo'yib turing-chi, Mirzo. Ilgari haligi masalani yechaylik. Anvar qo'lidagi dasturxon va laganni sufa labiga qo'yib o'ltirdi. Maxtum guldiros bilan kekirib ustidan alhamdulilloh ham deb oldi. Xo'sh, Mirzo Anvar. Gap boyag'icha, begaka, dedi Anvar. Bu masala ahamiyat berishga arzimaydir. Shahidbek Maxtumga qaradi. Maxtum Anvarni jerkdi. Arziydirmi, yo'qmi, axir so'zga quloq berdi Anvar bolam. Xo'p, marhamat qilsinlar. Eshitishimizga qaraganda, dedi qo'lini o'ynatib Shahidbek. Janobga manzur qilinganlar orasida sizning nomzodingiz bor ekan. Anvar kulimsidi. Bor deb eshitdim. O'rdadagi ishonchli kishilarning so'zlariga qaraganda, yorliq sizning otingizga bo'lar emish. Bo'ldi bilan bo'lar emish orasida katta farq bor. Xo'p, dedi o'zini yelpib Shahidbek. Biz bu ikkisini bir yoqqa qo'yaylikda, ikki oradan basharti bo'lsa fe'lini olaylik. Basharti yorliq sizning ismingizga bo'lib qolsa, siz shunda nima qilasiz? Anvar kulib Maxtumga ko'z qirini tashladi. Siz bu basharti bo'lsa-ga ham ishonmang, begaka. Maxtum xomrayib Anvarga qarab qo'ydi. Shahidbek yana so'radi. Axir shu ehtimolga qarshi javob beringda. Men iste'fo va uzr arizasi berar edim. Hamoqat, dedi Maxtum va teskari qarab oldi. Hamoqat bu ahmoqlik ma'nosida. Shahidbek ta'assuf qilgan kabi boshini chayqadi. Bu so'zingiz bilan boyagi gapingizga qarshi bordingiz. Boya mendan boshqa bo'ladirganlar ham bor. Men bu ishga umidlanmasam ham bo'ladir degandek qilgan edingiz. Hozir ersa boshqa narsani aytasiz. Kufroni ne'mat non tepkulik, dedi Maxtum. Anvar yana kulimsidi, ammo jiddiy tus olgan edi. Hay, kishilar o'ylagandek mening mirzaboshliqqa iste'dod va layoqatim ham bo'lsin. Agar yorliq bersalar, bu vazifani qabul ham qilayin, dedi. Ammo anavi 20-30 yildan beri shu mansabning qayg'usida kelgan kishilar tinch yotadir deb o'ylaysizmi? Har zamon oyog'imdan chalmaydirlar deb ishonasizmi? Mana shu andishada tuban va ahamiyatsiz bo'lsa ham hozirgi xizmatimni a'lo ko'raman va shu mulohaza bilan taqsirim aytganlaridek kufroni ne'mat qilmoqchi bo'laman. Shahidbek Maxtumga qaradi. Maxtum Anvarga qarshi chiqdi. Sen o'z ishingni bilib qilsang, vazifangda sustlik ko'rsatmasang, senga butun olam dushman bo'lganda ham bir mo'yingni ham qila olmas. Chunki haq hamisha g'olibdir. Haqsizlik ersa mag'lub. Tuhmat va bo'xton xavfida ma'rakadan yuz o'girish yigitlarning ishi bo'lmas. Ma'raka jang maydoni ma'nosida. Chunonchi ushbuning misoli Turkiyada ham bor. Chumchuqdan qo'rqib tariq ekmagan deb qo'rqoq kishilarni masxara qiladirlar. Shunga o'xshash sen ham chumchuqdan qo'rqib tariq ekmaguvchilar xilidan bo'lsang, meni yanglishib yurgan ekanman-da bolam. Haqiqat, deb kuldi Anvar va biroz o'ylanib to'xtaldi. Haqning haqsizlikka g'olib kelganini og'izda eshitsam ham shu choqqacha amalda ko'rolmadim, dedi. Masalan, mendan ham o'zingizga ravshanroqdir kim mirzolardan Saidxon, Mulla Siddiq va Mo'minjonlarning boshiga qanday falokatlarni solmadilar.
Halbuki haqiqatda ular xon o'ylagancha xiyonatchi kishilar emas. Faqat bu uchovining yomonliklari bir necha adovatlik mirzolarning to'qima tuhmat va bo'xtonlari edi. Ayniqsa, o'zim bir necha yildan beri o'rdida ishlab, shuningdek o'z ora fisqu fasodlarni har kun uchratmoqdaman va shuning uchun bo'lg'anch bir muhitda bunday talashliq vazifani o'z ustimga olishdan hazar qilaman. Sening misoling, dedi Maxtum, nodiran voqidir. Agar shunday hodisalarni o'ylab tursang, o'rdida emas, hatto ko'chada ham yurishing maholdir. Baxting bunchalik kulgan ekan, jabonat bilan davlat qushini qo'ldan uchirish kufroni ne'mat bo'lam. Jabonat yuraksizlik, qo'rqoqlik ma'nosida. Ikkinchi yo'l tugadi. Mulla Qodiriy, Mihrobdan chayon. Xudoyorxon va munshiylari hayotidan tarixiy roman. Ikkinchi kaseta, birinchi yo'l. Ha, taqsir, dedi Shahidbek. Ayni hikmat so'zlaysiz. Ukam Mirzo Anvar, baxt degan narsa yigitga butun umrda faqat bir martaba qaraydir. Agar shunda mahkam tutib qolsangiz, xo'p, bo'lmasa hamisha otning keyingi oyog'isizda. Tilak va tashviqotlaringiz xolisona bo'lgani uchun tashakkur aytaman, dedi Anvar. Yana shu holda meni ma'zur ko'rasiz. Maxtum yana qizishdi. O'ng ko'zini qisib bir yoqlama Anvarga qaradi. Chunki u juda achchig'i chiqqan kezlarda kishiga shu xilda qarar edi. Men kim? Anvar. Siz ustozim. Bas, ustozingning, dedi Maxtum. Shu kungacha qaysi ta'limidan zarar va qaysi kengashdan zoyiqliq tortding? Naftdan boshqa hech. Lekin o'z umrimda bir gustoxlik qilmoqchiman. Gustox adabsizlik, andishasiz, erkin, erka ma'nosida. Maxtum yana achchiqlanib bir ikki tamshandi. Boshqa narsaga gustoxlik qilsang qil, illo hozirgi inoding ayni hamoqat, dedi qo'lini paxsalab. Agar men senga ustoz va ota bo'lsam, bu ishga quloq qoqma, illo o'zing bil, tuzukmi? Anvar indamadi. Chunki Maxtum keyingi jumla bilan ma'lum bir tahdidgacha borib ketgan edi. Qizishmang, qizishmang, dedi Shahidbek. Mirzo Anvar siz o'ylagan yigitlardan emas. Albatta, Mirzo Anvar aytgandek, o'rdida o'shanday gaplar yo'q emas. Va lekin men azmoyishchi bo'lsam, shuni aytib qo'yayki, o'rdidagi kattadan kichik Mirzo Anvarga hurmat bilan qaraydir. Chumolini og'ritmagan kishiga kim ham adovat qilsin? Azmoyish mushohada, o'ylash ma'nosida. Habba, dedi Maxtum. Endi nima qoldi? Orada go'daklik xavfidan boshqa hech gap yo'q. Oyiga 40 tillo vazifa. Anvoyi hadayi shohona. Yana eldan ko'riladigan obro', hurmat. Hay hay hay. Maxtumning keyingi jumlasi Anvarni kulimsitdi. Kuchlanib jiddiyatini saqlagan holda. Hozircha meni munshi qilib yorlig'i berganlari yo'q, dedi. Shuning uchun bu to'g'rida so'zlashish menga qolsa hali ertaroq ko'rinadir. Men ham buni bilib turibman, bolam Anvar, dedi Maxtum. Basharti bu martabani Xudoi Taolo senga nasib qilsa, haligidek bolalik aqling bilan nobud qilib qo'ymag'il deb so'zlayman. Eshitishimga qaraganda janobga bir ariza yozib, uzr bayon qilmoqchi emishsan. Kim aytdi? Kim aytganini qo'ya ber. Ammo boyagi harakatlaring bu kori baddan ham qaytmasligingga bizni ishontiradir. Dar haqiqat, ushbu xabar to'g'rimi? Sizga arz qilgan kishi balki bilib so'zlagandir. Basharti siz bu fikrimni ma'qul topmasangiz, albatta majburman. Habba, dedi Maxtum tamom ochilgan qiyofatda. Go'daklik lozim emas. Jabonat ko'p mazmum sifat. Osilsang ham
baland dorg'a osil maqola ko'p pur hikmat so'z. Mazmun ayib yomon ma'nosida. Maxtum shu gapni aytish orasi qoni va mag'rur Shahidbekka qarab oldi. Qoni rozi ma'nosida. Chunki u bu mag'ruriyatga ikki jihatdan haqli edi. Basharta siz ma'qul ko'rmasangiz deb Anvar o'z rizoligini Maxtumning yolg'iz shaxsi bilan bildirdi. Ham shu jumla bilan ustozidan boshqalarning o'z ra'yiga qarshi bora olmasliklarini anglatdi. Yaxshig'ina tushirilgan manti va odatdan tashqari entikib, xalloslab, ko'p so'zlash natijasida Shahidbek charchab yostiqqa suyanib qolgan edi. Shuning uchun ul ikki oradagi anglashishni yonboshlagan ko'yi tabrik etdi. Balli Mirzo, balli. Gap shunday bo'lsin. Bir ikki piyola choy ichishgandan so'ng Maxtum bilan Shahidbek Fotiha o'qib, shom namoziga qo'zg'alishdilar. Anvar Shahidbekni o'rta eshikgacha kuzatib bordi. Shahidbek Anvar bilan xayrlashar ekan. Inshaalloh yorliq olarsiz deb o'ylayman. Bir necha zakotchilar to'g'risida siz bilan kengashadirgan gaplar ham bor. O'z farzandimizdek yigitsiz. Sizning mirzaboshi tayinlanishingiz bizga ayni muddao dedi. Yovda bo'lsa tezagi tegar emish. Anvar o'z bolangizda. Anvar ularning so'ziga qarshi majhul bir vaziyat saqlagan holda bosh qimirlatib sufaga qaytdi. Baxmalbofda faqir bir oila. Anvar 1267 hijriya miyonalarida, milodiy hisob bilan 1850-51 yillarda Qo'qonning Baxmalbof mahallasida faqir bir oilada dunyoga keldi. Baxmalbof mahalla duxoba to'qiydirganlar mahallasi. Onalar tuqqan bolalarini sizga tilab-tilab olgan falonim deb, otalar xudoy bergan o'g'ulcha deb taqdim etadirlar. Ammo bizning Anvar bo'lsa, onasining tilab-tilab olgani emas va otasi ham uni o'g'ulchaga hisoblamagan edi. Otasining kasbi bo'yoqchilik. Hamisha yarim belidan Nil suviga cho'milib yotgan bir kambag'al va bir qarich, ikki qarich bolalardan beshtasiga dada edi. Shu besh bolaning yoniga izzatsiz, hurmatsiz oltinchi mehmon bo'lib bizning Anvar qo'shildi. Ya'ni Anvar tilab olingan bola emas, dadasi bilan onasining tilaklariga qarshi, faqat ularning baxtsizlik va qashshoqliklariga xizmat qilguvchi bo'lib tug'ildi. Bola tilab olinsa, so'yinch, quvonch, nog'orachi, surnaychi va shunga o'xshash cho'zma chalpak, is charoq marosimlari nuqsonsiz ijro etiladi. Ammo Anvarning dunyoga kelishi munday marosim, tantanalar va orzu-havaslar bilan butun aloqasiz edi. Masalan, onasi o'z yoniga doya chaqirib takalluflanmadi. To'ng'ich qizi Nodiraning ko'magida tug'di. Bolalarini qo'ni qo'shniga so'yinchi uchun chiqarmadi. Chunki qo'shnilarning qaysi holingni tug'ding yoki o'zi o'lgur it mijozmi deb ta'na qilishlaridan cho'chidi. Shu holda 7-8 kunlab Anvarning dunyoga tashrifi sir bo'lib kechdi. Anvar oxorliq yangi yurgak ko'rmaganidek, og'alaridan birining eski beshigiga 9-chi kun belandi emas, tiqildi. Anvarning chillasi charoq ko'rmagan bo'lsa, hech boki yo'qdir. Biroq 20 kunda beshikda ismsiz yotishi qiziqdir. Chunki yangi qadrlik mehmonga ot qo'yish na otasining esiga va na onasining xotiriga kelgan edi. Oradan 20 kun o'tsa-ku, bolaga ism qo'ymasalar deb ota-onani ayblash og'ir. Balki Salim bo'yoqchining tiriklikdan qo'li bo'shamagandir. Anvar bibining bo'lsa, 6 bolaning xarxashasidan quloqi tinchimay, miyasi suyulgandir. Har holda bu qadrlik bolaning oti muhtaram mahalla imomi tomonidan qo'yilmaganidek, ota-ona tomonlaridan ham nasib bo'lmadi. Ism qo'yish vazifasini 22-kunlarda 12 yoshlik
Nodira ado qildi. Nodira o'z yaqinlaridagi maxtumlardan birining bolasini yaxshi kiyimi, ayniqsa yoqimliq eshitilgan Anvar ismiga suqlanib, havaslanib yurar edi. O'ylab netib turmadida yangi chaqaloq ukasining otini ham Anvar deb atadi va beshikda chalqancha yotib, nursiz qora ko'zlari bilan dadasining faqir hayotiga razm qo'ygan bu chaqaloqning tevaragidan aylanib, Anvarjon, Anvarjon deb xitob qila boshladi. Shuni ham aytib qo'yish kerakki, Anvarning dunyoga kelishini birdan-bir tabrik etib so'yingan shu Nodira edi. So'ngroq yana unga onalik martabasida qolg'uvchi, hatto shu kungacha Anvarning eng mehribon kishisi bo'lib kelguvchi yana shu Nodiradir. Shu yo'sin salim bo'yoqchining mavratsiz laylaklari ichida bemahal g'urrak bo'lib Anvar ham yashay boshladi. Bolalari ko'paygan sayin Salim akaning ishi ham keyinga ketganidek kundan-kun ehtiyojdan ehtiyojga o'tib borar edi. Anvar 3 yoshga kirganda 5 yillardan beri Salim akaga yopishib olgan bobosir kasali uning yoqasidan olib yiqitishga muvaffaq bo'ldi. Ya'ni Salim aka qonsirab, darmonsizlanib yotib qoldi. Muolajaga pul kerak. Mundan ham ilgari oilaning umumiy kasali bo'lgan oziqqa ham shu narsa kerak. Salim bo'yoqchi sarmoyasidagi nil, tuz va shunga o'xshash dastmoyalarni sotib muolaja qildirgan bo'ldi. Dard ancha ulg'aygan edi. Bu chiqimlar foyda o'rniga zarar keltirdilar. Do'kon dastgohini sotib ro'zg'or qildi. Bular ham bitgandan keyin bu oilaning og'ir kunlari boshlandi. Ochliq, yalang'ochlik, ayniqsa kasal boqish. Shu qish ayniqsa qattiq kelgan edi. Sovuqdan saqlanish uchun ularning hozirliklari yo'q. O'pkasiga sovuq tegdirib Salim akaning 4-chi bolasi o'ldi. Ko'klamga chiqar chiqmas Salim bo'yoqchining o'zi ham dunyo bilan vidolashdi. Buning ustiga Anvar yana 2 og'asiga qizamiq toshib, bir bola munda ham o'lib berdi. Shu yo'sin 6 oy ichida Anor bibi eridan va 2 bolasidan ayrilib, 4 go'dak orasida tirik beva bo'lib qoldi. Nodiraning bo'yi cho'zilib qolgan, har nachuk bir joyini topib ketar, ammo 3ta yosh bolaning ishi qiyin edi. Eridan bolalarning tarbiyasiga yaroqliq hech gap qolmagan. 1-2ta xum, 3-4ta mondi va shunga o'xshash rezrov, boshqa bir balo ham yo'q. Anor bibi mehnat qilib yashab, 7-8ni tug'ib, yoshi ham 40larga borib, tusiga ajin kirib, keksaymasa ham qarmsiq bo'lib qolgan. Shuning uchun birortaga tegib olish to'g'risida o'ylash ham behuda. Anor bibiga o'xshash tul xotinlarning qiladirgan ishlari har kimga ham ma'lum. Mahallada dasturxonchilik, boylar eshigida oq sochliq, hunarmandroq bo'lsa, kinnachilik va hokazo. Anor bibi shu hunarlarning hammasiga ham qobiliyat e'lon qilib, bolalarni boqish fikriga tushdi. Va bu orada qizi Nodirani bir bo'zchi bolasiga uzatib, yukini ham biroz yengillatdi. Tanisanmi shu jajji qizni? Falakmi kajraftor, turmushmi bemasa, har holda Anvarlarning toliyi yana pastlik qildi. Bir kun Anor bibi biravnikida yumush qila turib, to'satdan og'rib qoldi. Bir soatning ichida tilidan ham ayrildi. Zambilga solib o'z uyiga keltirib tashladilar. Bolalarning fug'oni falakka chiqdi. Kuyavi tabibga yugurdi. Natijada yurak falajiga yo'liqqani ma'lum bo'lib, shu kun kechasi hatto 3 go'dagi to'g'risida bir og'iz vasiyat qilolmay vafot etdi. Mozorga eltdilar. Tobut oldida 2 og'asi bilan 6 yoshliq Anvar ham yig'lab bordi. 11 yoshliq Temir, 9 yoshliq Qobil va Anvarlarni tarbiya qilish og'irligi Nodiraning ustiga tushdi. Marhuma onasining yodgorlari bo'lgan bu 3 bolani begonalar qo'lida xor qilib qo'yishni Nodira istamasa ham, erining faqirligi bunga mani edi. Ta'ziya kunlari o'tgandan keyin o'g'illiqqa deb so'raganlarga 2 bolani berib yubordi.
va Anvarni o'zi bilan olib, onasining qaqir-ququrlarini bir aravaga ortib, erining uyiga keldi. Nodira onasi o'rniga Anvarning boshini siladi, yuvib taradi va Anvarning istiqboli uchun qayg'irdi. Otasi va o'z erining kasblariga yaxshi baho bermagani uchun Anvarni boshqa kishi qilmoq fikriga tushdi. Uni o'qitmoqchi, hatto madrasalarga yubormoqchi va shu yo'sin mullalik darajasiga yetkazib, otasining uyiga charoqchi qilmoqchi edi. Anvarni o'zlari turgan mahalladan bir guzar nari bo'lgan Solih Maxtumning maktabiga berdi. Anvar taxtadan o'qish boshladi. Zehnining tiniqligidan bo'lsa kerak, 11 yoshida savodi chiqa yozdi. Biroq o'qishda qancha baxtli bo'lsa, peshonada o'shancha baxtsiz edi. Shundoqki, Nodira 2 bolalik bo'lganida eri ukanga yedirib kiydiraymi yoki o'z bolalaringnimi? Ukangni kishiga shogird berib yubor deb Nodirani qistajga turdi. Bechora Nodira og'ir holda Anvarni kishiga shogird berib o'qishini zoyi qilishiga ko'zi qiymaydir. Eriga muqobala uchun hech bir mantiq topolmaydir. Chunki erining holi o'ziga ma'lum. Shu yo'sin yana bir yil o'tib Anvar to'g'risida eri bilan achchiq-tiziq bo'lgan bir kun paranjisini yopinib ko'chaga chiqdi va to'g'ri Solih Maxtumning uyiga bordi. Shu vaqtlarda Solih Maxtumning onasi Marg'ilonga ketmagan edi. Nodira mohlar oyimga yig'lab hasrat qildi. Hamma sarguzashtlarini birma-bir so'zladi. Shu bola uchun eridan chekkan izolarini chizib. Ulug' dargohlaringizga shu yetim bolaning umri zoyi bo'lmasmikin? O'qishi juvonmar qilinmasmikin deb keldim. Bir parcha nonlaringizni ayamay, yetim boshini silasalaringiz deb keldim, dedi. Qush tilini qush biladir deganlaridek, Nodiraning samimiy arzi bandachiligi Mohlar oyim bilan Nigor kelinning yuraklarini esdi. Va shu onda Mohlar oyim maktabxonadagi bolalar ichidan Anvarni chaqirtirib oldi. Anvar kelishgan do'ndiq bola edi. Domlasi maqtaydirgan o'zimning zahinlik bolam-ku, dedi Mohlar oyim Anvarni ko'rish bilan va Nodiraga taskin berdi. Xo'p, qizim, xo'p. Pochchasi boqmasa boqmasin, men o'zim boqaman. O'qitib katta mulla qilaman. Anvar pochchasining keyingi kunlardagi dag'al muomalalari sababini o'ylab, xafalanib yurar edi. Mohlar oyimning haligi so'zi bilan masalaga tushundi va yetimona boshini quyi soldi. Bu holdan opasi ta'sirlanib, ko'ziga yosh oldi. "Yig'lamang, juvon", dedi Mohlar oyim. "Yo'qlik qursin, yo'qlik. Pochchasi kambag'al bo'lsa, unda ham gunoh yo'q. Hamma gap taqdiri azaldan. Yaxshi. Bu kundanoq bola siznikiga bormaydir. O'z yonimda o'g'lim bo'lib yotadir. Oting nima, katta yigit?" "Anvar." "Oh, oting ham o'zingga o'xshash chiroylik ekan. Manavi do'ndiq qizni taniysanmi?" Shu o'rtada o'ynab yurgan 6 yoshlar chamaliq Rano yugurib kelib, Mohlar oyimning bag'riga kirdi. Anvar o'zidan ham do'ndiqroq Ranoga qarab kuldi. "Ranoxon", dedi. Mohlar oyim Ranoni bag'ridan chiqarib buyurdi. "Bor, Anvar akangga salom qil." Rano kelinlarcha Anvarga salom qildi va jazb qilingandek Anvarning yaqiniga borib to'xtadi. "Ko'rish, Anvar", dedi oyim. Anvar Ranoni bag'riga olib quchoqladi. Shu holda Mohlar oyim kulimsidi. "Agar o'lmasam, shu do'ndiq qizimni berib Anvarni o'zimga kuyov qilaman." Anvar uyalib bag'ridagini bo'shatib yubordi. Xotinlar kulishdilar. Shu yo'sin Nodira Mohlar oyimdan juda xursand bo'lgani holda uyiga qaytib ketdi. O'z uyida bir nonxo'r ortishi Maxtumga albatta yoqmas edi. Biroq onasining rayini qaytarishdan ham ojiz edi. Shundoq ham bo'lsa, tomog'i-ku yengil, kiyimi og'irroq. "Kiyimini opasining ustiga qo'ymabsiz-da", dedi. Mohlar oyim, "Kiyimi bir gap bo'lar. Kishilar masjid, madrasa solganda biz bir yetim boqsak arzimaydimi?
senga og'irlik qilsa, o'z bisotimdan kiyintirarman, bolam, dedi. Anvar 12 yoshida 3-chi oilani ko'rdi. Lekin bu oxirgisi Anvar uchun har jihatdan ham qulay bo'ldi. O'qishini davom ettirar. Qorni panj shambalik nonlar bilan to'q, ust boshi yamoq bo'lsa ham yalang'och emas edi. Bu 3-chi oilaga ko'chishda Anvarni eng xursand qilgan narsa maktabdagi bolalarning azor berishlardan qutulishi va Domlaning asrandi o'g'li maqomini olishi bo'ldi. Bolalar uni ehtirom qilmasalar ham, unga burung'uchi yomon muomala qilishdan hayqib qoldilar. Anvarga bu uyda ortiqcha yumush ham yo'q, chunki har qancha uy xizmatlari maktab bolalardan ortmas, o'qishdan bo'shagan vaqtini Ra'noni o'ynatib kechirar edi. 13 yoshida maktab programmasini bitirib, yosh bo'lsa ham xalfalik, ya'ni Domlaga ko'makchilik qila boshladi va har kun bolalar ozod bo'lgandan keyin Maxtum unga kofiyadan dars berar va Guliston Sadiddan bir necha band o'qitib ma'nosi bilan yodlatar edi. Kofiya arab tili grammatikasi. 15 yoshida maktabni yolg'iz o'zi idora qilish darajasiga yetganidek, yaxshigina farsixon va bir daraja arab tiliga oshno bo'ldi. Maxtum mundan bir necha vaqt ilgarilar Anvarni madrasaga uzatish to'g'risida so'zlanib yursa ham, hozir bu gapni og'ziga olmay qo'ydi. Chunki maktab ichida yalqovlanib, Anvarga suyanib qoldi va madrasa masalasini unuttirish maqsadida arab, fors Nahv sarfidan o'zi dars berishga tirishdi. Nahv sintaksis, sarf morfologiya. Maxtum Anvarga shu jihat bilan inoq edi. Ammo Mohlar oyimning Anvar bilan muomalasi xolis va samimiy bo'lib, ul Anvarga o'z bolasidek mehribon va har vaqt ko'nglingni buzma, Anvar yigit, ko'rasam shu jachi qizni, albatta senga berdiraman, der edi. Lekin Mohlar oyim va'dasiga yetalmadi. Maxtumdan arazlab Marg'ilon ketishga majbur bo'ldi. Biroq ketar chog'ida ham Anvarni unutmadi. Nigor kelinni o'z yoniga chaqirib, "Kuyovlik uchun Anvardan yaxshiroq yigitni topolmassiz. Ra'noga Xudoyim umr berib bo'yi yetsa, albatta Anvarga berdirgin", dedi. Chin o'rtoq Anvar yoshligida bo'shang'ina bir bola edi. O'z tengi bolalar bilan oz aloqa qilar, ularga kam aralashar va ortiqcha o'ynab kulmas, hamisha uning ko'zida bir mung yotar edi. Bu holat balki oila baxtsizligidan, ota-ona bag'rida yayramaganlikdan tug'ilgandir desak, uning ikki og'asi bunday emas edilar. Bir onadan necha xil bola tug'ilar deganlaridek, Anvarning yaratilishi og'alariga nisbatan boshqacha edi. Maxtumning uyida tura boshlagach, Anvarda biroz o'zgarish ko'rildi. Shunda ham bolalar bilan aloqasini eskicha yuritib, faqat Ra'no yonidagina o'yin-kulki bolasiga alishinar. Ra'noni yetaklab bog'chaga, ko'chadagi katta suv bo'ylariga chiqib, hamrohini bog'chadagi gullarning ismi, uchib yurgan qushlarning navi, katta oqar suvlar va ayniqsa Ra'no kabi yosh qizchalar uchun bu suvlarga yiqilish xavfi va shuningdek boshqa masalalar bilan uni tanishtirar. Ko'chada o'lik ko'targanlarni ko'rsa, birorta bolaning otasi yoki onasi o'lganligini so'zlab, buning orqasidan "Menim ham onam o'lganda o'shandoq qilib ko'targan edilar. Men ham shu boladek mozorga yig'lab borgan edim" deb qo'yar edi. Ra'no ham Anvarning so'ziga diqqat bilan quloq solar va ko'pincha hisobsiz savollar ila uni ko'mib tashlar. Lekin Anvar zerikmas, har bir so'roqqa javob berib, Ra'noni qanoatlantirishga tirishar edi. Anvar yosh bo'lsa ham jiddiy va kichkina miyasi muhokamaga qobil, boshqa kishilar ustiga tushgan baxtsizlikdan ham mutaassir bo'lg'uvchi edi. Bola chog'idanoq eng yaxshi ko'rgan narsasi gulzor va undagi gullar edi. Maxtumning oilasiga kelib tura boshlagandan so'ng bog'chaning gulzor qismini o'z idorasi ostiga oldi. Gullarni sug'orish, o'tlarni yulib, tozalash vazifalarini o'zi bajardi. Gullardan hech kimga uzdirmas, bir bolaning uzib olganini ko'rsa o'zi xafa bo'lganidek, bolani ham xafa qilar edi.
Bolalarning daragi bilan har kimning uyida bo'lgan yangi gullardan ko'chat va urug' olib yildan yilga gulzorni boyitdi. Yoz kunlari kelsa, bolalarni kapalak va oltin qo'ng'iz tutib kelishga buyurar, qiynamay azor bermay zahassiz kapalak tutib kelganlarga sabog'ini o'qitib qo'yish bilan mukofot berar. Kapalak va oltin qo'ng'izlarni gulzorda uchirib yuborar. Agar ular gullarga qo'nib qolsalar, o'zida yo'q suyunar edi. Shuning uchun aksar yoz kunlari Maxtumning bog'chasi oq, nimrang, ola, zangor, malla, lojuvard va boshqa tuz kapalaklarning yalt-yut uchishlari bilan alohida bir ko'rinishga kirar. Anvarning o'qishdan bo'shagan kezlari gullar ichida shu kapalaklar orasida kechar edi. Anvar har kim uchun ham so'yimlik va xushmuomalasi barchaga barobar edi. Ammo ayniqsa xush ko'rgan kishilardan birinchisi Rano va ikkinchisi maktabdagi shogirdlardan saboqdosh sherigi Nasim ismli bola edi. Nasim bilan Anvar juda yaqin do'st, bir-birini anglaguvchi sirdosh o'rtoq edilar. Gerçi Nasimning otasi Qo'qonning g'ina emas, butun xonliqning tanilgan kishilaridan va bu ikki bolaning sinfiy ayrimaliklari yer bilan ko'kcha, lekin yosh do'stlar buning farqiga yetmaslar. Nasim xonning mirzaboshisining o'g'liman deb havolanmaganidek, Anvar ham Salim uyoqchining yatimi, Solih Maxtumning asrandisiman deb andisha qilmas edi. Bu ikki bola bir joyda suhbatga kirishsalar, chetdagi bir kishi Anvarni yirtiq bo'z kiyimlar ichida va Nasimni shohi adraslar bilan g'arq holda ko'rib, albatta bu gadoybachcha bilan bekbachchaning o'zaro nima munosabatlari bor deb taajjublanar, lekin do'stlar hali buning ayirmasini idrok qilmaslar edi. Aksar juma kunlari Maxtumdan izn olib Anvar shu o'rtog'ining uyiga borar. Kechgacha Nasim bilan suhbatlashib qaytib kelar edi. Anvar shu munosabat bilan Nasimning otasi Muhammad Rajab poygachining iltifotiga noyil ham bo'ldi. Nasim o'rtog'i Anvarning yetimligini otasiga bildirib majbur qilgan bo'lsa kerak, bir necha hayit mavsumlarida Muhammad Rajabbek Anvarga kiyimlar ham berdi. Bu iltifot ikki do'stning aloqalarini bir-birlariga yana qattiqroq bog'ladi. Ayniqsa Maxtumning dimog'ini choq qildi. Zero Anvarning Muhammad Rajab kabi bir kishining o'g'li bilan do'stlashishi bir kamolat bo'lganidek, do'stlikning hatto sarpolar kiyishgacha borib yetishi Maxtumning nazarida yana ayni fazilat edi. Shu sarpo kiyish voqeasidan so'ng Maxtum Anvarga boshqacha qarab qoldi va ichidan "Sen odam bo'ladirg'an ko'rinasan" deb qo'ydi. Baxtga qarshi bu do'stlik aloqasi uzoq davom etalmadi. Bir kun oradagi do'stlik rishtasini o'lim yag'mogari kelib uzdi. Nasim 15 yoshlar chamasida chechak kasali bilan og'ridi va o'sha kezlarda davosiz hisoblangan bu kasaldan o'nglanmay vafot qildi. Muhammad Rajabbek va oilasi uchun bu musibat albatta og'ir edi. Biroq ulardan ham Anvar uchun og'ir bir hasrat bo'ldi. Hatto ko'z yoshini marhumning ota-onasidan ham ko'proq Anvar to'kdi desak, mubolag'a qilmagan bo'lurmiz. 3 kun maktab va Maxtumni unutib, Muhammad Rajabbek hovlisida turib qoldi. Har oqshom Nasimning qabri ustida bir soatlab yig'lab o'ltirdi. Bu yoshning samimiy chin do'stligi va o'rtog'iga sadoqati har kimni taajjubga qo'ydi. Anvarning birinchi martaba marhum do'stiga atab yozgan marsiyasi motamlik ota-onani yana bo'zlatgan edikim, biz marsiyadan bir necha misrayini quyida ko'rsatamiz. Ochilmay so'lsa har gul g'unchasi piru juvon yig'lar. Emas piru juvon, balki hamma ahli jahon yig'lar. Ajar yag'mogari bog'i zako ichra uzib zanjir, rahimsiz esa ma'sum lolalarni chun xazon yig'lar. Nasimim ketdi olamdan, meni qayg'u aro tashlab, ko'zimdan oqsa xun hech bir ajab yo'q, chunki qon yig'lar. Jahonda erdi tanho, men yatimga hamnishim dildor, g'arblikning diyorida atashgan notavon yig'lar.
Piru juvon bu keksayu yosh ma'nosida. Bog'i zako aql bog'i ma'nosida. Mulla Muhammad Rajabbek poygachi o'g'lining sodiq do'stiga shu kundan e'tiboran boshqacha qarab qoldi. Bir jihatdan masumiyat, ikkinchidan ko'rinib turgan iste'dod Muhammad Rajabbekni Anvarga iltifot etishga majbur qildi. Garchi Anvarning yuqoridagi marsiyasi bolalik xarxashasidan iborat edi ersa-da, yana uning istiqbolidan xabar olish uchun yaxshi mezonlik vazifasini ham o'tar edi. Mulla Muhammad Rajabbek avvalo o'z iltifotini Anvarning marsiyasidan bir baytini Nasimning qabr toshiga olish bilan boshladi. So'ngra Anvarning dunyoda men yetim o'rtog'inga tanho sirdon va dildor ko'ngil ko'targuvchi eding. Bu kun men sendek do'stdan ayrilib, yana g'urbat diyorida notavon yig'layman deb afsus va nadomat qilishiga qarshi, ya'ni Anvarning yetimlik va g'aribligiga yo'l qoldirmaslik uchun Mulla Muhammad Rajabbek o'g'lining sodiq do'stiga o'z otalig'ini ko'rsatmoqchi bo'ldi. Anvar 3 haftagacha xatmi Qur'on kechlari Muhammad Rajabbek uyiga kelib turar edi. Oxirgi xatmi Qur'on kechi Muhammad Rajabbek Anvardan ahvol so'radi. Domlangiz salomatmi? Shukr. O'qishingiz yaxshimi? Birmuncha. Domlaning uyida turasiz. Taqsir. Siqilmaysizmi? Yo'q. Ilmi hisob o'qiganingiz bormi? Yo'q, taqsir. Domlangiz ilmi hisobni bilurmikin? Bilmaslar deb o'ylayman. Agar men bir domla tayin qilsam, hisob o'qiysizmi? Ustozim ruxsat bersalar, albatta o'qiyman. Xo'p, bo'lmasa erta kechga domlangiz shu yerga kelib, menga uchrashsin. Xo'p, taqsir. Ertasi kuni Maxtum keldi. Muhammad Rajabbek Maxtum bilan so'zlashib, Anvarni o'rda xizmatiga olish fikrida bo'lganligini, buning uchun arabcha, forsichadan yana ham chuqurroq ma'lumot olishi lozimligini va hisob o'rganishi kerakligini aytdi. Maxtum Muhammad Rajabbekning Anvarga munchalik marhamati uchun biroz shoshib qolsa ham, lekin bu mehribonchilik sababiga yaxshi tushunganligi jihatdan avvalo Bekning yetimparvarligini, so'ngra Anvarning zako va iste'dodini maqtadi. Anvarni odam qilish yo'lida chekkan o'z mashaqqatlarini ham shikoyat yo'sinida so'zlab chiqgach, bu kunlarda ehtimomi tom bilan Anvarga fors va arabiydan dars berib turganini va alhol ham Anvar forsicha tazkira va tahrirlar yoza olishini bayon qilib, necha xil uzrlar ichida o'zining ilmi hisobdan bahrasizligini bildirdi. Ya'ni Anvarning ilmi hisob o'rganishi uchun boshqa muallim kerak bo'lur dedi. Muhammad Rajabbek bu to'g'ri o'zi domla topmoqchi bo'lib Maxtumga ruxsat berdi. Ehtimomiy tom bu butun diqqat bilan ma'nosida. Maxtumning baxti. Shu kundan boshlab Anvarning hayotida yangi sahifa ochiladi. Ya'ni Maxtum Anvarga ilgarigicha istiqboli qorong'u bir yetim deb qaramay, balki Anvar kabi o'z o'g'li bo'lmaganiga o'kina boshlaydi. Darhaqiqat uning o'kinishiga arziydirgan chigir masalalar ham tug'iladirkim, masalan, Anvar o'rda xizmatiga kirib qolsa, oyiga 5 tillo, 10 tillo naqdini daromad qilib tursa, bu mablag'lar shunday istiqboldagi bu mablag'lar masalasi Maxtumning ichini ari bo'lib talaydir. 10 yoshidan beri o'qitib, yedirib, kiydirib kelaman. Albatta, daromad menim haqqim bo'lur deb o'ylasa ham, bu hukmidan o'zi uncha rozi bo'linqiramaydir. Har holda masala chigil. Mohlar oyimning Ra'noni Anvarga berish to'g'risidagi ahamiyatsiz so'zlari o'sha vaqtlarda Maxtumning ensasini qotirgan bo'lsa, hozir shu haqda chinlab o'yladigini emas, balki haligidek Anvarning baxti ochilib ketsa, nima malomati bor? Yetimlik ayb emas, inson uchun fazlu kamol lozim, kulib turgan baxt hojat,
naslu nasabning hech ahamiyati yo'q, Ra'noning husniga har kim taqsin qilur. Anvar albatta yo'q demas. Bu borada mol va jonni bir qilishdan boshqa maslahat yo'q degan qarorga dafatan kelib qoldi. Undan birar oylar ilgari Nigor oyimga Anvar balog'atga yetayozdi. Sen bilan Ra'noga shar'an nomahram, undan qochishlaring lozim degan bo'lsa ham, bu buyruq hozirgacha amalga oshmagan edi va bundan keyin ham amalga oshirmaydirgan bo'ldi. Zero Maxtumning fikricha Anvarga og'ir tuyulish ehtimoli bor edi. Anvar Muhammad Rajab poygachi tarafidan belgilangan bir muftida hisob, insho, tahrir qoidalarini o'rgana boshladi. Maxtum ham jon otib arab va forsidan ta'limni kuchaytirdi. Anvar bir yil ichida hisobni o'rgandi va boshqa darslarda ham yaxshi muvaffaqiyat qozondi. Ham shu ko'klamdan e'tiboran har kun o'rdiga borib, Muhammad Rajab munshi qo'l ostidagi mirzolar yonida daftardorlik, nomanavislik usullarini tajriba qila boshladi. Bir yil chamasi maoshsiz tajriba ko'rdi. Shunda ham hafta sayin Muhammad Rajabbek o'z kissasidan 3-4 tanga choy puli berib turar edi. Anvar shu arzimagan 3-4 tangani ham Maxtumning qo'liga keltirib berar va hafta sayin o'ziga ustozining umidini kattaroq bog'latib borar edi. Anvar bir yillik tajribada o'rdidagi daftardorlik, forscha va turkcha nomanavislik hunarlarini tamoman deyarli o'rganib, tajribalik mirzolar qatoriga kirdi. Sarmunchining og'zidan chiqqan ma'noni tartibga solib, noma, yorliq yoki boshqacha bir tazkirani tahrir qila olar. Mirzolar jumlani g'alat ifoda qilib sarmunshiydan aksar tanbih eshitganlarda Anvar bunday tanbihga juda sirak uchrar edi. Ikkinchi yildan boshlab 7 tillo mohona bilan maoshliq mirzolar qatoriga o'tdi. Mohona bu oylik. Mohonadan tashqari soliqlardan ham darxonlik qog'ozi oldi. Darxon bu ozod etish ma'nosida. Soliqlardan darxonlik Maxtumning ro'zg'origa katta yengillik edi. Chunki so'nggi yillarda xonlik tomonidan xalq ustiga tushgan va tushib turgan soliqlar behad va to'lab bo'lmasliq edi-kim, bu haqda kelasi boblarimizda so'z bo'lar. Bu xursandlik barobarida birinchi oyning 7 tillosi yaxlit holda Maxtumning qo'liga tegishi go'yo to'y ustiga to'y edi. Domlaning 7 tilloni olgandagi holini tasvir qilish albatta qiyindir. Ko'zlari g'ilaylashgan, aftida qiziq o'zgarish ko'rilib, og'zining tanobi uzoq sayohatni ixtiyor qilgan. Habba, hosiling durust, Anvar bolam, lekin pulga ehtiyot bo'l bo'tam, degan edi. 7 tilloning qo'ldan chiqish xabari Nigor oyimning quloqiga yetishgach, Anvardan ranjidi. Hamma pulingni domlang'a chakki beribsan, Anvar. Ust boshingni, ko'rpa yostig'ingni ortib qolsa Ra'no ukangning ustini tuzatishing kerak edi. Domlang tuflab tugishdan boshqani koshki bilsa, dedi. Maxtum 7 tillo naqdinani olib, qancha shodlangan bo'lsa, o'shanchalik tashvishga ham tushdi. Uning fikricha, zamona yomon, buzuqlar benihoyat, mumkinki Anvarni o'zidan aynatib, og'zi oshqa yetganda boshini toshqa tegdirsalar. Ra'noni Anvarga nikohlab, boshini bog'lab qo'yaymi deb o'yladi. Biroq Ra'no hali 11 yoshda edi. Ikkinchi kun Anvar ishdan qaytib kelgach, Maxtum uni bog'chaga olib kirdi. Bog'chadan kungay ham ko'krak bir o'rinni ko'rsatdi. Ana shu yerga senga atab bir uy, bir ayvon, oshxona va axtaxonasi bilan imorat solsam deyman. Habba Anvar, deb so'radi. Anvar kuldi. Imoratga 50 tillodan kam pul yetmaydir. Manim bo'lsa bir pulim yo'q. Bo'ladirg'ani ham Fotiha berguningizcha albatta sizniki va oyimlarniki, dedi. Habba, himmatinga, deb yubordi Maxtum. Albatta-ku, shunday va lekin o'sha niyatlaringdan keyin boyag'idek alohida pul yig'sang deyman-da. Albatta bu gap 3-4 yilsiz emas-da. Shu vaqt Ra'no narida bola ko'tarib turar edi.
Maxtum Ra'noni o'z yoniga chaqirib, unga ham haligi o'rinni ko'rsatdi. Habba, mana shu yerga Anvar akanga uy solib beramiz, Ra'no. Bu senga qalay o'xshaydir, qizim? Ra'no otasining so'ziga tushunmadi. Anvar akamning yotadirg'a mehmonxonasi bor-ku, dedi. Bolasan, qizim, bolasan, deb kuldi Maxtum. Anvar akang tokay mehmonxonada yotadi deysan. Axir bir kun uylanadi, ba misoli sen bo'lsang erga tegasan. Axir uy kerak-da, qizim. Bu so'zdan Anvar qizarib ketdi. Ra'no Anvarga qarab oldi va dadasiga achchiq qilgan kabi burilib ichkariga jo'nadi. Maxtum Anvarga ustalik bilan bir ma'noni anglatib, ta'minot berganidek, buzuqlarning vasvasasiga qarshi dam ham solgan edi. Bu dam solish Anvarga ham ta'sirsiz qolmadi. Shu kungacha Ra'noning yosh, ma'sum husniga umidsiz qaraydirgan bo'lsa, bundan keyin unga umid va istiqbolning shirin xayollari bilan termuladirgan bo'ldi. Maxtum o'zining chekkan tashvishida haqli bo'lib chiqdi. Anvarning tevaragida xolis maslahatgo'ylar ham ko'rinishib qoldilar. Ayniqsa bu xolislardan biri pochchasi edi. Pochchasi 7 tillo daragini eshitib entikdi. Erining tazyiqi ostida Nodira ham kengashga turdi. Pochchang bizning hovliga kelib tursin, o'zim uylantirib qo'yaman, deydi. Anvar boshqalarning kengashiga quloq solmaganidek opasining so'ziga ham iltifot qilmadi. Maxtum javob bermaguncha bu uydan ketmasligini bildirib, faqat pochchasiga yordam berib turish va'dasi bilan opasini tinchitdi. Anvar ikkinchi oy maoshidan 3 tilloni o'zida qoldirib, uyga kiyim-kechak olish uchun izin so'ragan edi. Maxtum shu ish chakkida bo'lam. Xayr, bundan so'ng shu noma'qulchilik bo'lmasin, deb arang ko'ndi. Anvar Nigor oyim Ra'no va o'ziga kiyimliklar sotib oldi. Nigor oyim sholpar, Ra'no atlas kiydilar. Nigor oyim Anvarning pinjiga kirib olib, o'z yo'liga sola boshladi. Maoshining hammasini Maxtumga bermaslikka, shunga o'xshash kam ko'zlarga ham yaratib turishga undar edi. Anvarning andishasini rad qilib, har qancha bersang ham dadasi ola beradi. Lekin berganingni sen bilan bizga mis ham yuqmas. Shunday bo'lgandan keyin ishni o'ylab qilish kerak, derdi. Chunki Nigor oyim erining Anvarga qattiq botina olmasligini sezar edi. Shunday bo'lsa ham Anvar 7-8 oygacha topqanini Maxtumga berib, duosini olib turdi. Lekin Maxtum shunchalik daromad bilan ham eski tabiatini bir zarra o'zgartmas, hamon eski tos, eski hammom, har kun suyuq osh, xudo yorlaqagan kun ozodlikning palovi. Shunda ham Anvar kech kelib sovg'an oshni yer, uyda issiq non yopilmas, hamisha panjshanba kun yig'ilgan non suvi qochib, taraqlab kelasi panjshanbagacha kafolatni o'z ustiga olar edi. Bora-bora Anvar ham bu holdan siqilib, Nigor oyimning kengashicha ish qilmoqqa majbur bo'ldi. Oltin berib, quruq duo va minnatdorchilik olishdan duosiz yeb ichishni a'lo ko'rdi. Uyga go'sht va boshqa masalliq olib berib, xohlagan taomini buyurib turdi. O'zi yaxshi kiyinganidek, Nigor oyim Ra'nolarni ham yaxshi kiyintirdi. Nodira opasiga, jiyanlariga kiyimlar olib berdi. 2 tilloni Marg'ilonda og'rib yotgan Mohlar oyimga sovg'a salom qilib yubordi. Bu o'zgarish Maxtumni dovdiratib qo'ydi va qo'rqapsa, "Bu oy xarojatlabsizmi, bolam?" deb so'ragan edi. Kam ko'zlarini tuzatib oldik, degan javobni berdi. Ikkinchi oyda ko'rpa yostiqlarni tuzatib, Maxtumning ko'zi to'rt bo'la bergach, 2 tilloliq xolis duo ham olib qo'ydi. Lekin Maxtum bu holdan ancha shoshqan edi. Biror shayton yo'ldan ozdirdimi deb astag'firulloh o'qir edi. Anvarning eskicha ochiq yuz bilan muomala qilib, faqat naqdini vachqidangina dam bo'lib qolishi, topqanini bemaza ovqatlarga, kiyim-kechak va boshqa behuda moloyanlarga sarf qilishi Maxtumni ko'p tanglikka solgan edi. Moloyani bu qiymatsiz narsa ma'nosida. "Butam Anvar," dedi bir kun Maxtum.
Dünya degen ko'p noyob narsa, kishining bir kuni bo'lsa yig'lab siqtab o'tib ketaveradir. Illo zar qadriga yetish kerak. Menda bo'lsa o'zingda turgandek gap bolam. Bunday muassir nasihatlar ham Anvarga kor qilmadi. Chunki Nigor oyim va Ranolar bilan bu to'g'rida qat'iy bitishib qo'ygan edi. Shu bilan birga Maxtumning oylik vazifasini ikki tillodan ham kamaytirmadi. Inson har narsaga qobil. Bora-bora Maxtum shunga ham qanoat qiladirgan bo'lib, hisob-kitobni esidan chiqardi. Biroq oy sayin ikki tilloni olganda, qolgani to'g'risida bir oz yuragi achishib qo'yar edi. Birinchi yo'l tugadi. Ikkinchi kasseta, ikkinchi yo'l. Xonning iltifoti. Devonda rasmiy mirzo bo'lishining 3-yilida Anvar juda katta e'tibor qozongan edi. Ayniqsa turkiy tahrirda mirzolarning har birisidan ustun, chiroylik uslubi, oson tarkib va ifodasi bor edi. Tarkib bu jumla tuzish ma'nosida. Buni mirzolardan boshlab saroy shoirlari, saroy muftilari, bosh munshiy Muhammad Rajabbek, hatto xonning o'zi ham e'tirof qilar edilar. Xudoyor muhr bosish asnosi yozilgan yorliq va nomalarni o'qitib eshitar, munshiylarning eshitilmagan arab va fors so'zlari oraliq to'qigan yarim turkiy jumlalariga aksar vaqt tushunmas. Enalaring arabqa tekkanmi? Deb mirzo muftilarni koyir edi. Ammo Anvarning yozgan har bir jumlasini musiqiy kabi rohatlanib tushunib tinglar va shu bala barlaringdan ham o'qiganroq chiqar deb boshqa mirzolarning yuragiga o't yoqar edi. Muhammad Rajab Munshi keyingi kunlarda muhim tazkiralar va tahririni Anvarga topshiradirgan bo'ldi. O'zi biror joyga ketadirgan bo'lsa, devon idorasini Anvar qaramog'iga qoldirar, har bir to'g'rida ham boshqalardan ko'ra Anvarga ishonar edi. Zero Anvar har bir ishni to'g'ri va xolis ado qilar, vazifasidan tashqari ishlarga kirishmas, oladirgan maoshidan ortiqcha tamaga tushmas edi. Bu o'rinda Anvarning bir xususiyatini ataynoq yozib o'tishga burchlimiz. Urus istibdod idorasi yonidagi musulmon qozixonalari va ulardagi mirzolarni har kim xotirlaydir. O'sha mirzolarning unar-unmasga qalam uchi so'rashlari, kichkina ishni ulg'aytib mazana chiqarish harakatlari ham bizga ma'lumdir. Mazana shirinkoma ma'nosida. Shu qozixona mirzolari bayni hikoyamizning mavzui bo'lgan Xudoyor saroyi munshiylarining kichkina nusxalari edilar. Xonga yoziladirgan arzidotlar saroy mirzolaridan tashqarida tahrir qilingan bo'lsa, aksar vaqt ishga oshmas edi. Ya'ni chetda yozilgan ariza qabul qilinsa ham, ariza egasi qalam uchini begona qilgani uchun arizani xonga va sarmunshiyga ko'rsatmay yirtib tashlar edilar. Ariza egasi natija so'rasa, arizangizni savodsiz kishi yozgan ekan, janob iltifotsiz qoldirdilar deb savodli kishidan boshqa ariza yozdirib berishga maslahat ko'rsatar edilar. Ariza berguvchi ikkinchi martaba xarajatlanib, saroy mirzolarining o'zlaridan yozdirishga majbur bo'lar edi. Undan boshqa bir-birlari ustidan xonga shikoyat qilish, o'zaro bitmas adovat ham davom etib, aksar bir-birlarining tegiga suv ham quyib turar edilar. Yana aksariyat mirzolar xonning xufiyalik xizmatini ham ado qilib, shaxsiy adovat yoki xonga yaxshi ko'rinish uchun fuqarodan nechalarning gunohsiz qoniga cho'milib, mudhish fojialarga ham sababchi bo'lar edilar. Shuning uchun xalq, ayniqsa kambag'allar saroy mirzolariga nafrat bilan qarar, ular yoniga yaqinlashishdan qo'rqar, ilojsizlikdan ikki bukilib salom berar edilar. Lekin Anvar ta'mani, shaytanatni, adovatni, ayniqsa xufiyalikni bilmas, devonda o'ziga topshirilgan vazifanigina ado qilar. Alaxsus mazlumlar dodnomasini xonga eshittirishga va yaxshi natijalantirishga tirishar edi.
Ul o'zining shu to'g'rilig'i soyasida hamisha anavi mirzolarning ishiga biloqast xalal berib, chirishni buzib turar. Ham shu va boshqa sabablardan ularning adovatiga yaxshigina hadaf ham bo'lgan edi. Biloqast bu qasdsiz, niyat qilmay ma'nosida. Chirish bitayotgan ishni buzish ma'nosida. Hadaf bu nishon degani. Biroq Anvarning homisi Muhammad Rajabbek katta e'tibor va nufuzga molik, ham xonga inobatlik, shuning uchun mirzolar Anvarga qarshi hech narsa qila olmas edilar. Mirzolar orasida Anvarga tish tirnog'i bilan qarshi bo'lgan shahodat muftiy kabi keksa mirzolar yashaganlaridek, uning iste'dod va zakosiga xolis maftun bo'lgan sultonlari kabi mirzolar ham bor edilar. Shu yo'sin tajriba yilidan tashqari 5 sana saroyda ishlab kelar edikim, bundan 15 kunlar muqaddam sarmunshi Muhammad Rajab poygachi bir haftagina og'rib vafot etdi. Anvar o'ziga samimiy mehribon bo'lgan bir kishidan ayrildi. Necha yillardan beri Muhammad Rajabbekning o'limini yoki boshqacha bir falokatini kutib, undan so'ng bosh munshilikka o'zini chog'lab yurgan shahodat muftiy xizmat bilan qishloqqa chiqib ketganligi uchun muvaqqat ravishda bosh munshilik vazifasini Anvar ado qila boshladi. Va shu bir necha kun ichida Anvarning bosh munshi bo'lish shoiyasi yurib qoldi kim, hozirga bu to'g'rida bir mulohaza aytish qiyindir. Chunki bu mansubga intilguvchi kazo va kazolar, shoir va fuzalolar ko'pdir. Anvarning andishasi. Anvar Shahidbek bilan Maxtumning so'zlariga qarshi mashg'ul bir vaziyatda bosh qimirlatib sufaga qaytdi. Ularning chiqib ketishlarini kutib turgandek ichki eshikdan Rano ko'rindi. Har zamon titrab uchib ketishga hozir turgan boshidagi sariq atlas parchasini ro'ymolni bir qo'li bilan bosib ushlagan edi. Anvar Ranoni shu holda ko'rib, sufa yonidagi ochilgan gullar ustida to'xtadi. Rano kelar ekan, o'pkali ko'z bilan Anvarga kulimsib qarar edi. Kelib sufa labida turgan bo'sh laganlarga taqildi. Bu kungi mehmondorchiligimizdan rozi bo'lgan o'xshaysiz. Anvar aka, dedi qayrilib Rano. Juda rozi bo'ldim, dedi Anvar va Ranoning yoniga keldi. Ayniqsa, sening qo'ling bilan tugilgan mantillardan juda mamnun bo'ldim, Rano. Rano laganlardan qo'lini olib, tirsagi bilan sufaga suyandi. Menim qo'lim bilan tugilgan mantillarni qayoqdan bildingiz? Qayoqdan bildingiz? Deb Anvar kuldi. Qo'lida bir dona qashqar guli bor edi. Ayniqsa, sening qo'ling nimaga tekkan bo'lsa, men o'shani darrov sezaman. Men tukkan mantillar qanday ekan? Tanimaydi deysanmi? Tanimaysiz. Choklari diqqat bilan chimtilgan, to'rt burchagi ikkiga qovushtirilgan, do'ndiq. Tanimaydi deb o'ylaysanmi? Men nuqul sen tukkan mantillarni tanlab yedim. Mazalik ekanmi? Mazalik nima degan so'z? Dedi Anvar. Mana shu Qashqarning qizil guli yodingdami? Biz bugunni keltirib o'tkizgan yilimiz pushti ranglik bo'lib ochilgan edi. 2 yil o'tmay qizil tusga kirdi. Bilasanmi, bu nimadan? Rano Anvarning jiddiy qilib bergan bu savoliga tushunmadi. Oftob qizartirgandir. Yanglishasan, Rano, dedi Anvar. Men bu gulning qizarish sirini ham bilaman. Buning qizarishiga ham sen sabab. Sening qip-qizil labing. Hazilni qo'ying, dedi shu guldek qizargan Rano. Shahid semiz nima uchun kelgan ekan? Sizni mirzaboshi qilmoqchilar shekillik. Bu gapni qo'y, Rano. Ishonmasang oynaga qara. Sening labing bilan shu qizil gul rangi orasida farq bormi? Mana qara. Anvar tomonidan labiga tekkizilgan guldan Rano o'zini olib qochdi. Hazil o'lsin. Sizni mirzabosh qilmoqchilarmi? Meni har balo qilmoqchilar. Lekin bo'lmagan so'z. Nega bo'lmagan so'z? Shaharga ovozi bo'lgan emish-ku.
Anvar orqasi bilan sakrab sufa labiga oyoq solintirib o'ltirdi. Rano boyag'icha uning yonida sufaga suyandi. Ovozi haqiqat emasdir. Shamol bo'lmasa, terakning boshi qimirlamas emish. Balki sizni mirzaboshi tayin qilurlar. Meni mirzaboshi tayin qilsalar yaxshimi Rano? Yaxshimi, yomonmi, men qaydan bilay? Yomon, Rano. Nega yomon? Iflos ish. Agar boshqa kasb topsam, o'rdani butunlay tashlab ketar edim. Iflos ish? Sizning bek pochangiz ham shu xizmatni qilar edi-ku? Men bek pocha bo'la olmayman, Rano. O'rdadagi to'kilib turgan gunohsiz qonlar, doim tevarakdan eshitilib turgan oh-zorlar manim yuragimni ezadir, tinchligimni oladir. Yana men mirzaboshi bo'lib qolsam, bu oh-zorlarning to'kilgan ma'sum qonlarning ichida bilfil suzarman. Bilfil bu amalda ma'nosida. Bu vaqt manim azobim bevosita bo'lur. Balki bunda ishtirok ham qilarman. Chunki xonga yaxshi ko'rinish uchun ko'p ishlarni uning istagicha ko'rsatish, zulm pichog'ini qayrab berish shu mansabda uzoq yashamog'imning asos shartidir. Lekin men bunday vijdonsizlik uchun yaratilmagan o'xshayman. Madhu sano, olqish va duo zamiriga yashiringan zulmdan faryod, haqsizlikdan dod ma'nolariga malham bo'lish albatta mening qo'limdan kelmas. Chunki soyaboniy marhamat vijdon kengashiga quloq solg'uvchi ahmoqlardan emasdir. Dadangning fe'li senga ma'lum, Rano. Dunyoda manfaatdan boshqani ko'rmaydir. Manim nima uchun bu mansabdan qochganligimning farqiga bormay, kufroni ne'mat qilasan, oyiga falon tillo deb dafatan qo'rqoqligimga hukm chiqaradir. Dadangga boyog'i uzrlarni ko'rsatish toshning qulog'iga azon aytish bilan bir bo'lgani uchun sukut qildim. Agar orada bir kishi bo'lmasa edi, garchi bosh mirzolik hozir bir xayol ersa-da, o'shanda ham shu ovoziga bo'yin sunmas edim, Rano. Rano Anvarning ko'ziga to'g'ri tikilib so'zni tingladi. Uning tusida Anvarga achinish vaziyati bor edi. Yaxshi niyat bilan mirzolikni qabul qilsangiz, dedi. Aholidan yordam qo'lingizni yig'masangiz, shu holda barcha gunoh sizning bo'yningizdan soqit bo'ladir, Anvar aka. To'g'ri, dedi Anvar. Lekin gap bunda emas, Rano. Men shunday bo'lishini tilar edim. Boshqalar men tilagancha qilmaydilar. Binoan alayhi mas'uliyat manim bo'ynimdan soqit bo'ldi deb tinchlanish mumkin emasdir. Sen tamoman boshqacha tushungan bir masala, sening harakating va istaging aksicha natijalanib tursa, ruhan ezilasan, vijdonan azoblanasan. Mana asl mushkulot shu nuqtadadir. Yo'qsa, gardandan soqit qilib qo'yish har narsadan ham qulay vazifa, ammo ma'naviy mag'lubiyat og'ir masala, Rano. Rano Anvarning maqsadiga tushundi shekilli, bir necha vaqt jim qoldi va qarshisidagi yigitning o'ychan yuziga bir ikki qarab oldi. Demak, mirzaboshlikni qabul qilmaysiz. Agar topshirsalar, qabul qilaman. Shunchalik mushkulot ichida, chunki otang buni mendan talab qiladir. Otamning qanday biligi bor? Ma'sum bu savoldan so'ng Anvar entikib qo'ydi va Ranoni bir fursat ko'zdan kechirib turdi. Juda katta biyligi bor, deb yana entikdi. Rano qaytib so'ramadi. Go'yo ul ham bundagi biylikka tushungan edi. Sekingina laganlarga qo'lini yuborib, Anvarga bo'sh toproq qaradi. Choy ichasizmi? Keyinroq ichaman. Rano laganlarni ko'tarib jo'nadi. Atlas ko'ylak ichida to'lqinlanib ko'ringan uning latif gavdasi al-hol Anvarning ko'z hadafi edi. Men xuftanga chiqmayman, Rano. Rano yarim yo'lda to'xtab, kulimsiragan holda Anvarga qaradi. Chiqarman, dedi.
Jilovxonada bir janjal. Asr namozi uchun masjid jilovxonasiga endi 3 kishi yig'ilgan edi. Jilovxonaning to'rida o'ltirgan qora to'nlik, 30 yoshlar chamasida rangsiz va yoshligiga qaramasdan quyuq soqolini bahaybat o'stirib, bir burdagini yuziga ot to'rba osqan kabi bir kishi edi. Uning yonida bo'z yaxtak bog'ichini osiltirib, xandalakdek bo'qog'i bilan o'ng tomog'ini ziynatlagan o'rta yashar yana bir husni Yusuf ko'rinar edi. Uning qatorida oshlovdek cho'zuq yuzlik, oq bo'z ko'ylagi yerdan 4-50 ko'tarilib, bo'z sallasi gardani aralash o'ralgan uchinchi nozanin o'ltirar edi. Bulardan birinchisi muhtaram shu masjidning yosh imom va xatibi Abdurahmon domla janoblari bo'lib, ikkinchisi mahallaning shirin so'z g'iybatchilaridan Samad Boqoq. Uchinchisi masjidning muazzini Shukur Sofi edi. Samad Boqoq bilan Shukur Sofi imom afandining muloyimona ham bitta-bitta ayni maqomiga chertib va qator terib borgan so'ziga somi edilar. O'rda ichida shunchalik oqil va donolar to'lib yotgan bir fursatda tahsil ko'rmagan nodon bir go'dakka bunday ulug' bir vazifa vallohi alam topshirilmas deb o'ylayman. Bu vazifani uqta qilmoq uchun ko'p gap kerak. Avvalo aqli salim, soniyan tahsili tom lozim. Vaholanki siz aytgan yigit o'tgan sanalar Solih Maxtumda savod o'qib, bizdan hijja o'rganib yurar edi. Badarhol bu xabarga aql bovar qilmaydir. Hijja bu saboq ma'nosida. Ha, taqsir, dedi Samad Boqoq va Shukur Sofini tirsagi bilan turtdi. Bu bala kim u, o'rdag'a mirzaboshliq kim? Zamonaning mayli bilan boyag'idek Mamarajab mirzaboshining yordamida o'rdag'a kirishib qolganda, boyag'idek oppoqqina bo'lsa, Mamarajab o'z yoniga olganda. Imom Boqoqning so'zini tinglagan holda ikki ko'zini yerga qaratgan edi. Yurtning so'ziga qarab aytayapman-da, dedi Shukur Sofi yengilgan ohangda. Harchi bir necha kundan beri katta kichikning og'zida shu gap. Ko'pchilikning og'zini tikib bo'larmidi, a, Sofa? Samad Boqoqning bu so'nggi g'iqillashida tomog'i ostidagi yo'g'on tomirlari turtib chiqdi. Imom hamon ikki ko'zi yerda bo'lgani holda kichkina boshini qimirlatdi. O'rdadan biror kishi masxara uchun xabar tarqatgandir. Ha, taqsir. Shu holda jilovxonaga 4-chi kishi kirib keldi. Bunisi jikkak, 40 bilan 50 ning orasi, yelkasi turtib chiqqan Safar Bo'zchi ismlik edi. Imomga salom berib, sofining yoniga o'ltirdi va so'zga biroz quloq solgach, tushunar-tushunmas bahsga aralashib qoldi. Inshaalloh, shu yigit mirzaboshi bo'lar, dedi Safar Bo'zchi suhbatning ruhini bilmagan holda. O'zi ajab zukko yigit. Fuqaro parvar bola. Bo'g'ani ma'qul, a? Labbay taqsir. Imom yerga qaragan holda boshini qimirlatib qo'ydi. Samad Boqoq xumrayib Safar Bo'zchiga qaradi. He, akillay berasan-da Safar, dedi Boqoq. Biz nima deyapmiz-ku, sen nima deyapsan? Xo'sh, nima deyapsanlar? Ovoza gap deyapmiz-a. Mirza boshliqqa katta milla kerak deyapmiz, a? U milla emas ekanmi? Milla bo'lsa ham xashaki millalardan-da. Ashunga qog'anda chalg'ibsan, Samad, dedi Safar Bo'zchi. Xat bitishga kelganda qo'yavur. Kambag'alga qayishganini ko'rsang, ha, bo'ldi deysan. Zantalag'ing kimga qayishi qopti? Hammaga, hammaga, dedi Safar. Meni o'zimga ham yordam qildi-da. Yasha g'uring. Ha, xo'sh. Bultur ana shu kezda, dedi Safar engashin qilib. Bozorga 8 ta bo'z olib tushgan edim.
birorta mushkul evo qildimi, zakotchining tomog'i taqqilladimi, harchi falakat qo'ltig'imdagi bo'zni yoppa oldi qo'ydi. Otang yaxshi, onang yaxshi, kosibman, savdogar bo'lsam uyum kuysin. Ayst qo'ysa-chi, bir yillik zakoting deb ko'tardi ketdi. Qo'lingdan nima keladi, Samat? Xafaligim oshib, uyga quruq qaytdim. Mayda chuyda kutib o'tirgan bola chaqaning quti o'chdi. Mol ketdi, jon ketdi. Ishga ham qo'l bormaydi. Endi bo'lar ish bo'lgan desang yurak achiydi. Dasmoya ham g'altakka chiqadigan. Arza-parza bittirsammi deyman. Ko'chada unga bunga kengash solsam, arzang ma'qul deyishdi. Shu yaqinda o'zi o'rdida turadigan bir arzachi bor emish. Ketgan ustiga ketgan deb do'kon tegi yarimta bo'z bor ekan. Qo'ltig'imga tiqib oldim. Ana shu toblarda so'roqlab arzachi Mirzanikiga borsam, hozir o'rdidan kelib endi tunini yeshib turgan ekan. Yosh navqiron yigit. Salom alik, xorma, bor bo'l. Shunday shunday gap. Bir parcha arza bittirsam deb kelgan edim. O'rtaliqqa gap o'qtirish qiyomatdan qiyin taqsir. Lekin bu yigitda gavrlik siyoqi yo'q, shukr sofi. Gavr bu otashparast ilhomni tanimaslik ma'nosida. Gapga qonib olib quloq qoqmay, xo'p, arzaning bir yeriga zakotchining oti tushar ekan. Necha qayta so'rasa ham bilmadim. Undan keyin avtobasharasini o'qtirib edim, tusmollab bittasining otini yozdi chog'i. Endi keta bering, arzani o'zim topshiraman deydi. Javobini ham 2 kundan keyin o'zidan olar emishman. Mana bu osonlikni qarang taqsir. Duo qilib qalam uchisiga bo'zni berdim. Olmaydi. Yopiray. Ossin diyov qurg'ur deb qo'rqdim. Arza o'rinlasa yana xizmat qilarmiz, Mirza boshi. Yana yo'q. Toza falakat bosdi deb tursam, arzaga haq olmayman. Bo'zingni olib ketavur degan ekan. Baraka topqurni qarang taqsir. Shunaqa odam ham bo'ladimi, Samat og'a? Oltin olmasang, duo ol deb qo'limni ochdim. Ha, endi buni qo'yavering. Ertasi kechqurun gula to'g'rilab o'ltirsam, eshikni birov taqqillatadi. Ha, kelavering. Do'konxonaga bo'z qo'ltiqlagan bir kishi kirdi. Safarboy sizmi? Ha, biz. Arza berganmidingiz? Bergan edim. Otangizni otinimi? Mamatboy. Qo'ltig'idagi bo'zni oldimga tashladi. Xuddi kechagi bo'zlarim. Tappa-taq, 8 ta. Bo'zlaringizni oldingiz-a? Ha, oldim. Xayr. Xo'sh. Bu yaxshilik arzdan ham burun Mirzaboshidan bo'ldi deb o'yladim. Balalarning kengashi bilan 2 bo'zni ko'tarib shom paytida Mirzaning uyiga bordim. Chaqirdim, chiqdi. Minnatdorchilik bilan 2 bo'zni uzatdim. Asta olsa-chi. Yaxtakka bo'zim bor, ketavering deydi. Sotib pulini beraymi desam, pulim ham ko'p deydi. Aqalli bittasini ham olmadi. Yana duo qilib bo'z bilan qaytdim. Farishta ham shunchalik bo'lar deb o'ylab qoldim, shukr sofi. Shunda yigit Mirzaboshi bo'lmay kim bo'lsin, Samatboy? Ko'pni duosi ko'l deganlar. Ishonmasanglar, ana taqsirimdan so'ranglar. Hikoyani eshitish asnosi imomda bir g'ijinish vaziyati bor edi. Hikoya bitgach Zaharxanda bilan Samat Bo'qoqqa qaradi. Dami kesilayozgan Samat Bo'qoq bundan ruhlandi. Yolg'onni ham yamlamay yutadigan bo'libsan-da, Safar, dedi Bo'qoq. Safar bo'zchi to'sindan o'zgarib ketdi. Rangi o'chinqiradi. Az biroyi xudo, qasammi? Ikkita bo'zni 2 qo'llab oborsang, dedi Samat Bo'qoq. Qaysi ahmoq olmay qaytarar ekan, a? Yolg'onni sal kishi ishonadigan qilib gapirish kerak, Safar. Az biroyi xudo olmadi, dedi Safar va asabiylanib o'rnidan turib ketdi. Shu Ka'batulloni ichida o'ltirib yolg'on gapirgan odam musulmon emas.
Kişinin kasamığa işanmağan ham yetti maqsabda mumun emas. Safar akaning astahidil açıqlanganını sezgan imom orağa tüştü. Bunda yaxshilikni har kim ham qila oladir, Safar aka, dedi. Shuning uchun Mirzaboshining sizga qilgan yaxshiligiga men ishondim. Ammo bizning bahsimiz uning beva bechora qilgan yaxshiligi to'g'risida bo'lmay, bu odam o'rdidagi mirzolarga boshliq bo'la oladirmi? Ya'ni o'shandoq katta ishning uxtasidan chiqadirmi? Ustidadir. Barakala taqsir, dedi Safar bo'zchi turgan yerdan. Menga qolsa inshaalloh uxtasidan chiqadi. İmam Safar bo'zchiga tushuna olmay, biroz tikilib turgandan keyin so'radi. Uning uxta qilishini siz qayoqdan bilasiz? Xudoy bildirsa bilamanda taqsir. Xo'sh, axir ko'pchilikning duosi ko'lda taqsir. Ko'pchilikning duosi ko'l bo'lsa yaxshi, dedi imom. Ammo bu xizmatga uning ilfi kofiymi? Kofi, taqsir, kofi. Axir siz kofiligini qayoqdan bilasiz? Axir kofi emasligini siz ham qayoqdan bilasiz, taqsir? Kofi emasligini men shundan bilamanki, dedi imom achchig'ini ichiga yutgan qoldi. Bunday mansabga minadirgan kishi Buxoroi sharifda tahsil ko'rmaganda ham lo aqal Xo'qand madrasalarida o'qigan bo'lishi kerak. Ammo sizning mirzaboshingiz savodxonlikdan boshqani bilmaydir. Bilmaganini siz qayoqdan bilasiz, taqsir? Chunki men uni o'z qo'limda o'qitganman. Bir yetim bola. Xudoning berishi, taqsir, dedi Safar o'ylab netib turmay. Janobingiz Buxoroi sharifda necha yil o'qib, nihoyat mahallaga imom bo'ldingiz. Xudoy bermasa shunday taqsir. O'l bo'lsa madrasa ko'rmasdan mirzalarning mirzasi bo'lmoqchi. Xudoy bersa shunday taqsir. Safar bo'zchining bu so'zidan imomning qonsiz rangi yana qonsizlangan, olaminchoq ko'zi allanechuk holatga kirgan edi. Ablah odam ekansan, dedi. Siz ham ahmoq mulla ekansiz, dedi Safar bo'zchi. İmom g'azabi bilan o'rnidan turib, Safar bo'zchiga kezlangan edi, uni Samat buqoq ushlab qoldi. Padar la'nat, adabsiz, dedi Samat. Domlaga shunday so'zni aytasanmi? Safar bo'zchi turgan o'rnidan siljimadi. Cho'zma kekirdakingni, buqoq, dedi. Qani qo'yib berchi taqsiringni, yoqalarsin-chi, men minan. Andishaning otini qo'rqoq qo'ydingmi? Shukur sofi o'rnida baqa bo'lib qolgan, imom bo'lsa go'yo hujum qilmoqchidek Samat buqoqni itarar edi. Samat buqoq g'ibatdan boshqa ishga yaramagani uchun imomning yordamiga yetish chamasi yo'q edi. Shu adabsizliging bilan, dedi Samat nasihatomiz. Yana domlaning orqasida namoz o'qiysanmi, Safar, a? O'qimasam qutulamanmi senlardan? O'qimasang bor, jo'na. He, deb so'kindi Safar bo'zchi va jilovxonadan chiqib jo'nadi. Uning orqasicha padar la'nat johil, dedi imom va ilgariga o'rniga bordi. Bir necha vaqt uchovlar ham so'zsiz o'ltirdilar. Bir itta taqsir, xafa bo'lmang, a. Imom javob bermadi. Yana bir necha kishi kelib qo'shilgach, Shukur sofi mezanaga chiqib azon aytdi. Asrni o'qish uchun masjidga kirdilar. Iflos bir moziy. Imomning tabi juda sustlandi. Shom va xuftan asnolarida ham hech kim bilan so'zlashmadi. Safar bo'zchining Buxoroi sharifda necha yil o'qib kelib, nihoyat mahallaga imom bo'ldingiz. Xudoy bermasa shunday bo'ladi taqsir, degan so'zi zaharli xanjar kabi uning yuragida yangidan yangi jarohat ochar edi. Darhaqiqat, Safarning bu so'zi imomning eski jarohatini mudhish tuzlab tashladi. Bu jarohat shu kungacha ichdangina fasodlanib yurgan bo'lsa, bu kun Safar bo'zchi kabi bir bema'ni bu yarani rahimsiz suratda yorib yubordi. Samat buqoq va Shukur sof kabi bemazalar oldida imomning obro'sini to'kdi. Bu bir yoqdan, ikkinchi tarafdan Safarning
Ul bo'lsa, madrasa ko'rmasdan mirzolarning mirzosi bo'lmoqchi. Jumlasi yana dard ustiga chiqqan. Ya'ni imomning hasad o'ti to'rt tomondan puflandi. Go'yo ul ikki olov o'rtasida qolgandek bo'ldi. Anvarning bosh munchilikka yaramadirganligini, ilmsiz fazilsizligini nega buncha isbot qilishga tirishdi? Safar bo'zchi kabi bir ablah bilan bahslashib, o'ziga nega buncha xafalik orttirdi? Garchi Anvarga xolis qiymat bermoqchi bo'lganida ham, buni Safar kabi ilmsiz, nodon bir kishiga tushuntirmoq uchun qanday hojat bor edi? Buning sababini so'zlashdan ilgari imom afandining o'tgan tarixiga bir oz ko'z tashlab olishga majburmiz. Chunki bu siz o'quvchimizni ta'min qilish mumkin emasdir. Hozirgi imomimiz Mulla Abdurahmon undan 20 yillar muqaddam qisqagina, ahamiyatsizgina Rahmon ismi bilan atalar edi. Abdurahmonning otasi ulamo naslidan, ammo bu sharaf nima sabab bilandir uning otasiga nasib bo'lmagan. Biroq Abdurahmonning amaklari ota kasbini ushlab tahsil ko'rgan joylari Buxoroda katta mudarrislardan sanalar edilar. Abdurahmon yosh bola ekan, otasi o'lib, onasi va ota tomonlari tarbiyasida qoldi. 15 yoshlargacha Solih Maxtum maktabida savod o'qig'ach, mudarris amaklardan Buxoroi Sharifga kelib tahsil qilishga da'vat xati oldi. Hatta Abdurahmonning bobo kasblari ulamoliq ekanini, shuning uchun boshqa kasblarga urinib umr zoyi qilish abasligi, o'z tarbiyalarida tahsil ko'rish luzumi so'zlanar edi. Abas bu befoyda, behuda ma'nosida. Bu da'vat Abdurahmonning onasiga va boshqa yaqinlariga juda ma'qul tushib, uni Buxoroga jo'natish qaroriga keldilar. Abdurahmon ham istiqboldagi mudarris, muftiylik shirin xayollari ichida Buxoroga safar qildi. Katta amak Buxoroning Xo'ja Porso madrasasining mudarrisi bo'lib, Abdurahmon shu kishining tarbiyasiga kelgan edi. Abdurahmon silliqqina bola. Madrasa mullabachchilari albatta shunday silliq bolaga o'ch. Shunga binoan domla mudarris garchi madrasadan hujra berish mumkin bo'lsa ham, mazkur ishonchsizlik majburiyatida Abdurahmonni o'z mehmonxonasiga joylashtirdi. Shu holda Abdurahmon tahsil boshladi. Domla mudarris zamona buzuqligini nazarga olgani uchun Abdurahmonni haligi to'g'risidan juda qattiq nazorat qilar edi. Biroq domlalarning bunday buzuqlikka qarshi bora olishlari mumkinmi edi? Ularning o'zlari shu mahram balosiga giriftor, ya'ni buzuqlikka manba bo'la turib ham, yana zamona buzuqligidan shikoyat qilishlari o'sha vaqtlardagi madrasa mantiqiga hech bir baxtsiz sig'a olur edikim, bu to'g'rida menga osila ko'rmangiz. Kishining bolasini buzish har bir sallasi muazzam, ilmi favqalotda, o'zi varasatul anbiyo sanalgon zotlar nazarida va vijdonida mafu, ammo o'z o'g'liga boshqalar o'shandoq hayvonlikni qiladirgan bo'lsa, zamona buzuq, ehtiyot shart. Varasatul anbiyo payg'ambarlar avlodi. Shu yo'sin domla mudarris birodarzodasini yaxshi ehtiyot bilan, hatto shomdan keyin darvozaga qulus solib tarbiya qilar, madrasadagi oti yomonga yirtilgan xoh yosh, xoh keksa umuman talabalar majlisiga yaqinlashtirmas edi. Kishi avvalo moxov yoki pes bo'lmasin. Bo'ldimi? Betdan bo'lmasa yelkadan, qo'ldan suv ochmasa oyoqdan. Har holda oqa beradir. Shunga o'xshash jamiyat ham bir kasal bilan og'ridimi, uning har bir tabaqa yoki sinfiga, yana to'g'risi fardiga shu kasal siroyat qilmay qolmaydir. Fard bu shaxs, kimsa, kishi ma'nosida. Siroyat bu ta'sir ma'nosida.
Domla mudarris birodarzodasini madrasa mullabachalaridan har qancha ehtiyot qilsa ham, yana amniyat ostida emas edi. Amniyat bu tinchlik, xotirjamlik ma'nosida. Madrasadan tashqarida ham Abdurahmonni ko'z ostiga olg'uvchi mullabachalar yo'q emas edilar. Masala chetlarning ko'z olayotirishiga yetganda, tabiiy domla mudarrisning qo'lidan hech ish kelmay qoldi. Domla nazoratni eskicha davom ettirib, xotirjam yurganda bir necha juvonboz savdogarlar Abdurahmon bilan aloqa qilib qo'ygan edilar. Domla mudarris erta kech Abdurahmonni ko'z o'ngidan yubormas, xuftandan keyin darvozaga qulf solar, Abdurahmonni mehmonxonada yotquzib, so'ngra o'zi ichkariga uxlag'ali kirar. Ziyofatga borladirgan bo'lsa, o'zi bilan birga olib yurar edi. Yana shu holda Abdurahmonni qanday qilib buza olsinlar? Taassuf buzg'an edilar. Bachcha bozliqqa maxsus hunar va nayranglar ijod qilgan omilkor savdogarlardan bir nechasi Abdurahmonchani yo'ldan ozdirgan edilar. Domla mudarris xotirjam ichkariga uxlag'ali kirganda, keyin mehmonxonaning ko'cha tomon darichasiga kichkina bir kesak tiq etib tegar. Go'yo yechinib yotgan Abdurahmoncha bu ishoradan so'ng turib kiyinar va sekingina darichani ochar, eshik ochilgach ko'chadan bir o'rim arqon to'p etib mehmonxonaga tashlanar edi. Abdurahmoncha arqonning bir uchini mehmonxonaning darchasiga bog'lab, ikkinchi uchiga o'zi osilib ko'chaga tushar. Arqonni bo'y yetarli qilib yashirgach, narida kutib o'ltirgan odam o'g'risi bilan birga bazm o'rniga jo'nar edi. U yerda bo'lsa 5-10 oshiqlar Abdurahmonchani kelishi on bilittifoq Buxoro amirligiga ko'tarib amru farmoniga itoat qilurlar. Mulla Abdurahmonjon, janobi oliy, garam, assarashon gardam, balongni olay kabi madhu sanolarga ko'milgan Abdurahmoncha har bir ishni o'z tilagicha yuritar, may uchun soqiy bo'lar, zaifona ko'ylak lozim va boshiga kokil kiyib 16 yashar qiz suratiga kirar, choyg'a labini tekizib tabarruk qilar, dutor tamburga yurg'alab o'yinchi bo'lar, boshidagi kokil bilan oshiqlarni rahimsiz qamchilab sitamgar va zolimga aylanar, eng oxirida qisqasi, bu bobdagi bor choramiz uchun ham yararli holga kelgan yoki keltirilgan edi. Garam, assarashon gardam, balongni olay. Bu so'zlar aylanay, boshingcha jonim fido, dardingni olay ma'nosida. 10 yilgacha shu yusin oshiqlar ko'nglini ovlab kelib, bir kun sir ochilib qoldi. Domla mudarris bu nomusga chidalmay Abdurahmonni o'z uyidan quvladi. Abdurahmon tavba qilib Domla mudarrisdan lo aql madrasada turishni so'radi. Vosita vasoit bilan izn hosil qilib madrasada istiqomat qila boshladi. Endi ishrat navbati madrasa jigar so'xtalariga. Jigar so'xta oshiqi beqaror ma'nosida. 2 yil chamasi madrasa afrodi orasida chandir kabi 8 tarafdan tishlanib yurgandan keyin soqol murti chiqib, husn sarmoyasi zavolga yuz tutdi va kundan kun bozor kasotlanib xaridor ozaydi. Afrod bu shaxslar, kishilar, kimsalar ma'nosida. Abdurahmon 3 yil bo'yi savdogarlar orasida axloq tuzatgan bo'lsa, yana 2 yil madrasada turib shu tuzalgan axloqni kamolatga erishtirdi. Shuning uchun anvoyi erkalikka, necha xil mukayifotga, rang-barang izzat-hurmatga o'rgangan ko'ngli bu xaridorsizlik balosiga tuz sepgan yaradek achir edi. Ko'pni ko'rgan bu kichik bosh ba'zi uyat nayranglarga ham urinib ko'rar. Masalan, vaqtsiz chiqqan soqol murtlarini mo'ychinak bilan terib, har kun 10 qayta oynaga qarar. Yangi xaridor topish maqsadida kun sayin bozor rasta, ko'y go'zarlar sayriga chiqar edi. Ma'lumdir kim, do'ndiqchilar avvalo oqchasi ko'p, bel og'rig'i ko'rmagan boylarga nasib bo'lurlar. Ular zerikib tashlag'ach, o'rtahol tashnalar domiga tusharlar.
Soqol murt chiqib, davangilikdan xabar kelgach, 3-chi tabaqa, ya'ni bo'yni yo'g'on, g'olaburlar istifodasiga kecharlar. Davangilik bu o'smirlik davri. Shunga o'xshash bizning Abdurahmon ham mo'ychinak ushlagan davrida shu 3-chi tabaqa, choyxona nishin, tavkargir va boboyi banglar orasidan o'ziga zamin topdi. Tavkargir qimorda yutuqdan cho'tal oluvchi. Uning bu 3-chi davridagi ahvolini yozishga qalam ma'zurdir. Shu yo'sin bu keyingi tabaqa orasida ham 3 yil chamasi ish ko'rgach, ajoyib bir dunyo deydi. Misli osshaloq, hamma sharoitlari bilan madrasalik bir bezori va chapan holda bachchalik davri bilan vidolashdi. Chunki bashara nonga chumoli yopishgandek soqol murt bo'lib to'lib, mo'chinakka so'z berarlik bo'lmadi. Xushyorlik. Hozir Abdurahmon o'zining yaqin mozisida usti shirniga belangan ot tezakdan boshqa hech narsa ko'rmaganidek, istiqbolida ham epaqalik bir hol tasavvur qila olmas edi. Bir necha oylar nihoyatda ruhsiz, kayfsiz va darsiga ham hafsalasiz davom etib yurdi. Go'yo bu kunlarda benihoyat ichkulukdan so'ng bosh og'rig'i davrini kechirar edi. Shu yo'sin ko'p vaqt ruhiy xastalik kechirib kutilmaganda jonlanib ketdi. Ya'ni aqoidning sharhiga yaxshi tushunish uchun besh barmog'ini og'ziga tiqqandek yengshimardi. Yuqoridagi ruh tushish davrida ul mozisidagi kabi erkalik, amru farmon va shuhrat uchun qayg'irgan, ko'p bosh og'ritib endigi shuhratni mo'ychinak iste'moli orqali yo'q emas, balki aqoid, sharh va havoshiy vositasida topmoqchi bo'lgan. Ya'ni fard g'oyasiga diniy olimlik libosini kiydirish fikriga kelgan edi. Havoshiy xoshiyalar biron kitobning sharhiga berilgan sharh. Fard g'oyasi Allohning birligini anglash g'oyasidir. Yuqoridagi jumlada mana shu g'oyani, ya'ni Allohning yakkayu yagonaligi g'oyasini diniy ilmlar bilan isbotlash nazarda tutiladi. 5 yil g'oya uchun qattiq berilib, rutubatlik hujrada zaxlab, salomatligi uchun umr bo'yi armaydirgan og'riqlik, rangsizlik orttirib 28 yoshida xatmi kutub qilishga muvaffaq bo'ldi. Xatmi kutub kitoblarni o'qib tugatish. 5 yillik o'zgarishdan so'ng domla mudarris Abdurahmonning eski gunohlarini kechirgan edi. O'z yonidan bir muncha sarf etib Abdurahmon uchun xatm to'yi qilib berdi. Mulla Abdurahmon Qo'qon safariga hozirlanar edi. Ko'ngli Qo'qonda o'zini tutib turgan ulamolik shuhratiga, muftiylik, qozi va alamlik mansabiga oshqinar edi. Uning fikricha Qo'qondagi qarindosh urug'lar ham yosh olimning istiqboliga hozirlik ko'rgandek edilar. Shu yo'sin oshiqlar yor vasliga oshiqqandek Mulla Abdurahmon ham o'z shahriga yelib yugurib yetdi. Ul o'ylagancha istiqbolga butun Qo'qon ko'chib chiqmasa ham qarindosh urug'dan 3-4 kishi, mahalla keksalaridan 2 savob talab chol darvoza yonidan kutib oldilar. Bu soddacha istiqbol qilinish Abdurahmonning Buxoroda turib qilgan shirin xayoliga birinchi zarba edi. Uyiga borib tushdi. Bir necha kungacha fotihaxonlik, xordiq chiqarish marosimlari davom etdi. Lekin bundan ham qanoatlana olmadi. Bilaks jini otlandi. Chunki ziyorat qilguvchilarning aksari mertuq sertuq qavmi qarindoshlar, uzoq yaqin ko'z tanish madrasa talabalari va bir necha mahalla imomlari bo'lib, ul kutgan asosiy moyalar, ya'ni mudarris, peshvolar, mufti ulamolar va bek-bekzodalar, bobro ashrof va boyonlar ziyoratchilar orasida aqalli ko'z og'rig'i uchun ham ko'rinmadilar. Bu 2-chi zarba edi. Moya asl zoda, asl odamlar ma'nosida. Ziyorat qilishga qo'li tegmagan ba'zilar uzr maqomida o'z uylariga maxsus ziyofat bilan chaqirarlar deb kutdi.
Baxtga qarshi bu umid ham bo'sh chiqdi. Bir necha qarindoshlarning titrab qaqshab qilgan ziyofatlari bilan uydan uyga o'tib ne'matlar ichida suzib yurish xayoli ham bir xayol bo'lib qoldi. Bu 3-chi zarba edi. Bir oy o'tmay qavmu qarindoshlarning da ziyofatlari nihoyasiga yetib, beva onasining tuppasiga qanoat etishga majbur bo'lib qoldi. Buxoroda o'ylagancha biror madrasaning mudarrisligi yoki bu topilmaganda mukarrirligigina emas, hatto narigi mahallaning imomatini olish ham qiyin keldi. Ikkinchi yo'l tugadi.